muammolar haqida gaplashamiz voy voyv bu yerda bo'layotgan qing'irliklar o'g'irliklar sotib yeyishgan yo'q qilishorgan sizning lavozimingiz bugun o'zbekistonga qay darajada kerak poraxo'rlik nima tanish bilishchilik bularni hammasini bilasiz end oliy ta'limni ozgina shapkasini bersa darhol o'qishga ko'chirilgan do'stkaga meldo yozib beryapti elektronniy doska turibdi mana bunaqangi o'qituvchilarga javob berishimiz kerak marhamat undan ko'ra siz borib sigir sog'ing yoki dalada ishlang umuman o'qituvchilarning malaka oshirishlari qay tarzda shaffof amalga oshiriladi hozir ilojini boricha tezroqda yumaloq yostiq qilib tayyorlansada nimaga jo'natilsa assalomu alaykum bugun o'zbekistonda barcha sohalarda o'zgarishlar katta katta loyihalar amalga oshirilmoqdaki bularning bari xalq manfaati yo'lida ammo biz bugun yutuqlar muvaffaqiyatlar haqida emas muammolar haqida gaplashamiz sababi yutuqlar va muvaffaqiyatlarni qarsaklar va tabassum bilan kutib olsak muammolarni esa bartaraf etish kerak bo'ladi bu boradagi savolimizga esa fan ta'lim va sog'liqni saqlash masalalari qo'mitasi raisi odiljon iminovdan javob olamiz assalomu alaykum bugun uz <im> studiyasiga -ge xush kelibsiz mana faoliyatingizni boshlaganingizga aynan mana shu lavozimga tayinlanganingizga bir yil to'ldi aytingchi mana shu, shu faoliyatingiz davomida ya'ni bir yil ichida o'zingiz tomoningizdan qanday tashabbusni e'tirof eta olasiz va sizning lavozimingiz bugun o'zbekistonga qay darajada kerak darhaqiqat agarda lavozimimiz ya'ni men to'g'rirog'i qo'mitamiz qaysi darajada kerakligi haqida xususida aytadigan bo'lsak haqiqatdan ham mana bu bo'yicha endi uzoq gapirishga to'g'ri keladi men uzundan uzoq ma'ruza o'qimoqchi emasman chunki o'sha hokimiyatlarni bo'linishi qonun chiqaruvchi hokimiyat ijro hokimiyati sud hokimiyati deb aytadigan bo'lsak shu qonun chiqarish organi bu, yani bu bilasiz parlament parlament yuqori va quyi palatalardan tashkil topgan bo'lib uni yuqori palatasi senat senat endi o'z faoliyatini amalga oshirish uchun har xil yo'nalishlarda turli qo'mitalar tashkil qilingan sud huquq bo'ladimi mudofaa masalalari bo'ladimi yoshlar masalalari bo'ladimi ayollar masalalari gender tenglik byudjet iqtisodiy masalalar agrar va hokazo qo'mitalar tashkil qilingan xuddi shunga o'xshash bizni qo'mitamiz ham aynan ana shu qonun chiqaruvchi organ yuqori palatani senatni bevosita fan ta'lim va sog'liqni saqlash masalalari bo'yicha mamlakatimizda qanday qonunlar amalga oshirilayotgan bo'lsa chiqarilayotgan bo'lsa ularni amalga oshirish jarayonlarini parlament nazoratidan o'tkazish kerak bo'ladigan bo'lsa bularni hududlarda eng chekka chekka tumanlardan tortib shaharlar viloyatlarda bajarilishi bo'yicha ularni nazorat qilish masalalari bular hammasi demak qo'mitaga yuklatilgan qo'mitani asosiy vazifalari sifatida belgilangan shundan kelib chiqib aytadigan bo'lsak endi qanday e, tashabbuslarni amalga oshirdingiz deydigan bo'lsak bilasizmi chohraason bu qo'mitalarda ishlash senatda ishlash parlamentda ishlash juda e, aytaylik odamni o'zi aytaylik tashabbuskor bo'lishini ham o'zidan e, tashabbus chiqazishini ham keragi yo'q chunki har kunlik hayotimizni o'zi tashabbuslarga majbur qiladi har kunlik ishlashimiz o'zi ishlab yurishimiz o'zi yangi yangi tashabbuslarni davlat rahbari olib borayotgan mana bu tashabbuslar islohotlar o'zgarishlar bularni hammasi bizni tinimsiz tashabbuskor bo'lishimizga majbur qiladi shu bo'yicha endi konkret aytadigan bo'lsangiz masalan men kelib bevosita o'sha qo'mitaga kelganimdan keyin ko'rdimki eng katta oqsayotgan masalalardan biri bu fanga ajratilayotgan mablag'lar masalasi bevosita bilasiz grantlar der boshqa der bu grantlarga ajratilayotgan mablag'larni samaradorligi ularni avvalo manbai dunyo amaliyotini biz tahlil qildik masalan ba'zi bir davlatlarda masalan xitoyda yetti foizgacha yalpi ichki mahsulotda yetti foizgacha ilm fanga hozir sarflanyapti amerika qo'shma shtatlarida yevropa davlatlarida rivojlangan davlatlarda undan ham ko'p nimaga nimaga deganda innovatsiyalarda mana bu startup loyihalarda mu bu ilmiy tadqiqotlarda ilmiy yangiliklarni keltirib chiqarish uchun albatta bu mablag' talab qiladi bizda mablag' yetarli emasmi bu tashabbuslarni xorijdagi tajribalarni allaqachon amalga oshirish uchun bizga faqat mablag' kerak deb o'ylaysizmi charosxon bilasizmi juda e, to'g'ri fikrni ilgari suryapsiz faqat mablag' bilan hal bo'lmaydi lekin mablag'ni to'g'ridan to'g'ri doğru, masalan hozir biz ham misol uchun e, rahbariyatni topshirig'i bo'yicha ko'rsatmasi bo'yicha kerak bo'lsa o'n foiz ham yalpi ichki mahsulotni yo'naltirishimiz mumkindir ilm fanga lekin uni aa haligi qaytimi qanday bo'ladi undan samaradorlik qanday bo'ladi uni singiradigan ya'ni o'sha ilmiy salohiyat bormi uni ana shu shuncha mablag'ni beriladigan bo'lsa mana o'tgan yilda biz tahlil qilganimizda yuz milliard so'mdan ortiq mablag'lar ishlatilmay qolgan ilm fanga ajratilgan pullarni yuz milliard so'mdan oshig'i ishlatilmay qolgan bu yoqda aytasiz albatta misol uchun ana shuncha ilmiy loyihalar qilaman deganlar bora shuncha ilmiy izlanishlar lekin ularni haligi mexanizmlarni shakllanib o'sha ilmiy ishlar ishlanmalarni salohiyatini ertaga uni beradigan natijasini samaradorligini aniqlaydigan richaglar mexanizmlar hali yetarlicha yo'lga qo'yilmaganligini aniqladikda shu bo'yicha parlament so'rovi kiritdik parlament so'roviga binoan mana hozir mana xabaringiz bor mana bu kelasi yil byudjetimizda allaqancha ilm fanga ajratilayotgan mablag'larni oshirish masalasi ko'zda tutilgan bu oshirish hali yuqorida aytganingizdek faqat fizik nuqtai nazardan ya'ni mablag'ni miqdori nuqtai nazardan emas uni mexanizmlari orqali chunki haligi bir million so'm pul ajratilayotgan bo'lsa u bir million so'm ish o'rni tashkil qilib u ish o'rnini orqasidan demak e, kimlarnidir mablag' daromad qilishini ta'minlab qolaversa jamiyat uchun ilmiy ishlanmalar yangiliklar innovatsiyalar yaratadigan o'zini manbalariga ega bo'lishi kerak haligindagina keyin biz u mablag'larni samarali ishlatildi haqiqatdan jamiyatga to'g'ri sarflandi degan fikrda aytishimiz mumkin bo'ladi qancha vaqt kerak mana shu aytgan ishlaringizni amalga oshirish uchun o'zbekistonga nima deb o'ylaysiz mana xabaringiz bor birinchi davlat rahbari o'zini birinchi kunlarda boshlagan ish faoliyatini boshlagan paytlarida xabaringiz bor innovatsiyalar vazirligi tashkil qilingan yani hmm. edi o'shanda masalan men o'zim ham ajablangan yani edim nima endi innovatsiya masalan avval uh, makro iqtisodiy uh, vazirlik bo'laredi iqtisodiyot vazirligi o'sha iqtisodiyot vazirligida vazirli bitta boshqarma yoki bo'lim darajasidagi de nima aytaylik butunboshlik vazirlik qilib ajratib chiqarildi keyin mana ko'p yillar davomida o'sha şey, rahbariyatda ishlab nimani ko'rganini natijasidagi fikrlar ekan mana innovatsiyalar vazirligi bugungi kundagi eng yetakchi vazirliklardan biriga aylanib qoldi nimaga nimaga deganda eng ko'pi yoshlarni a shu haligi startup loyihalari bo'ladimi unib o'saman deydigan yoshlar bo'ladimi katta yoshdagi ana shu tajribali olimlar mutaxassislar bo'ladimi bularni o'ziga jalb qilgan vazirlikka aylanib qoldida endi mana shu vazirlik endi endi oyog'ini nima deydi e, katta katta qadam tashlashni boshlayapti chunki ilm fan ta'lim shunaqangi sohaki buni bitta qaror e, bilan bitta buyruq bilan darrov hal qilib bo'lmaydi buni vaqti kelsa yillar vaqti kelsa odamlarni avlodini shakllantirish kerak bo'ladi shuning uchun juda to'g'ri fikrni aytyapsiz mana hozir birlamchi natijalarimiz bor innovatsiyalar vazirligini hozir axborotlarini ah, ah, ko'rib turibsiz qanaqa qanaqangi kanı startap loyihalarda hattoki o'zimizni hamkorlikda bo'lsa ham vaksinamizni ishlab chiqarishgacha yetib boryapmiz kimdadir qandaydir tanqidlar bo'layotgandir kamchiliklar bo'layotgandir lekin eng asosiysi natija bor natijalarga erishyapmiz lekin oz bo'lsa ham natijani endi ko'paytirishga qarab ketilishi kerak va o'sha yoshlarni mana bu boshqa aholini keng qatlamlarini ilm fanga yo'naltirishni işte orqasidan endi ana shu innovatsion jamiyat innovatsion jamiyatni yuzaga keltirishligimiz adashmasam agar shu ketishda ketadigan e, keti bo'lsa hozir konkret so'rayapsiz agar shu ketishda ketadigan bo'lsa yana besh olti yil ichida jamiyatimizda odamlarimizda innovatsion faoliyat bo'yicha ilmiy qarashlari bo'yicha bo'lib ham yoshlarimizda misli ko'rilmagan o'zgarishlar bo'ladi de degan fikrdaman masalan men shaxsan shu fikrdaman Мен шахсан um, fuqarolar o'zbekiston fuqarolari uchun ham qiziq siz o'zingiz bir yil bo'ldi lavozimga tayinlanganingizga undan oldingi lavozimdagi insondan farqli o'laroq siz o'zingiz aynan qanday konkret tashabbuslar bilan chiqa oldingiz ulardan farqli o'laroq shu haqida batafsil gapirsangiz men o'zim avval davlat boshqaruvi akademiyasini professori edim ko'p yillar professor bo'lib iqtisod fanlari doktoriman professorman o'sha yerda masalan ilm fan sohasida ishlab nima qilganman bilasizmi masalan avvalgi raislarimiz mana keyin senat raisini o'rinbosari bo'ldi zayniddi aka nizomxo'jayev u kishi sog'liqni saqlash masalasi bo'yicha edi sog'liqni saqlashga juda katta e'tibor berganlar juda katta yo'nalish undan keyin mana yurist e, nima e, opa rais bo'ldi hozir oliy sudni raisini birinchi o'rinbosari bo'lganlar ko'proq yuridik yo'nalishlarga e'tibor berganlar balkim endi meni misol uchun senat rahbariyati tomonidan aytaylik tavsiya qilinishiga sabab ko'proq ta'lim va fan yo'nalishiga e'tiborni qaratish uchun balkim e'tibor berilgan sizga qiyin bo'lmadimi bu lavozimga o'tish sababi bundan oldin byudjet va iqtisodiy masalalar bo'yicha faoliyat olib borgansiz moslashish qiyin bo'lmadimi albatta men rahbariyat bilan bo'lgan suhbatda ham boshqa jarayonlarda ham aytdim agarda men aytaylik byudjet sohasi bo'yicha iqtisodchiman o'zim moliyachiman desam yo'q siz moliya iqtisod bo'yicha domlasiz lekin ko'p yillik siz ilm fan sohasidagi doktor nauq no, professor va ta'lim sohasida ko'p yillik tajribangizga ega va aynan o'sha yo'nalish bo'yicha ishlarni olib borib tashkil qilasiz degan takliflar bo'ldi shuning uchun men rozilik bildirdim haqiqatdan ham o'zimga ham juda qiziqarli bo'ldi boshida juda to'g'ri aytyapsiz qandaydir o'ziga yarasha hayajon mas'uliyat keyin ko'rganingizdan keyin haqiqatdan o'sha rahbariyatni berayotgan topshiriqlari yo'nalishlari bekorga emasligi ge, tajribadan kelib chiqib kadrlarni tayyorlash masalasi da juda katta tajribalarga ega -er ekanligini rahbariyatda o'zim masalan xulosa qilyapman -e chunki juda judayam qiziqarli juda yam e, mana shu hozirgi aytganingizdek aynan qanday takliflarni berdingiz deganingizda ana shu maktabgacha ta'lim bo'ladimi maktab ta'limi bo'yicha bu bo'ladimi oliy ta'lim bo'yicha bo'ladimi bu oliy ta'limdan keyingi jarayonlar bo'ladi bular hammasi menga tanish chunki u sohalarda o'zim ishlaganman yoki o'qiganman yoki mutaxassislar tayyorlaganman yoki bevosita fan kandidatlari fan doktorlarini tayyorlaganman o'sha oliy ta'limda boshqa yo'nalishlarda haligi jarayonlar juda judayam qiziqarli bo'lyapti o'zim uchun ham juda ko'p tashabbuslar juda ko'p yangi yangi fikrlar ilgari surishimga ularni amalga oshirishga eng asosiysi amalga oshirishga juda katta imkoniyatlar beryapti hozirgi ishim jarayoni endi albatta meni ishimni qaysi darajada kamchiliklarimiz bor juda ko'p tanqidlarga uchraymiz chunki mana bu islohotlar jarayoni juda katta tanqidiy jarayonlarni keltirib chiqaradi bularni hammasini to'g'ri qabul qilish kerak tinimsiz ishlash kerak tinimsiz u masalalarni yechib borib yana yangi kelayotgan masalalarni yana yechib borish kerak chunki o'sha şey bir mashhur olimni fikri bor muammolar bu aslida sizni imkoniyatlaringiz biz ko'pincha muammolardan qochishga harakat qilamiz biz yo'q bizda chunki yashayapmizmi harakat qilyapmizmi nimadir lavozimda nimadir ishda işte, ishlayapmizmi demak muammolar chiqishi aniq demak bu muammolar aslida bizni imkoniyatimiz faqat u imkoniyatlarni haligi muammolarni yechishga safarbar qilsak ana shundagina bir natijaga erishgan bo'lib bu o'zimizda ham ruhan ham jismonan qandaydir bir quvvat bag'ishlaydi degan umiddaman roppa rosa bir hafta oldin qo'mitangiz tomonidan majlis bo'lib o'tdi va unda maktabgacha ta'lim masalalari ko'tarildi yuqorida aytib o'tganingizdek maktabgacha ta'lim masalalari hamdagi muammolarni ham hal qilishga doir loyihalarni amalga oshiryapmiz deb gapirdingiz va shunday tashabbus bilan chiqildiki maktabgacha ta'limga bo'lgan chorlov ortmoqda va bu qo'mitaning muvaffaqiyati sifatida e'tirof etilmoqda bu qanchalik to'g'ri umuman maktabgacha ta'lim tizimiga bolalarni jalb qilish bu qo'mitaning yutug'imi yoki ehtiyojmi fuqarolarning ehtiyojimi bilasizmi chorasxon bu davlat rahbarini tashabbuslari bilan joylardagi hokimlar joylardagi rahbarlar joylardagi ijro hokimiyatini qilayotgan ishlarini bizni qo'mitani qilayotgan ishi deb turib baholashim masalan bu qandaydir nimaga to'g'ri kelmaydi nima deydi madaniyatga ham to'g'ri kelmaydi chunki biz qonun chiqaruvchi organmiz qonunlarni bajarilishini nazorat qiluvi parlament nazoratini amalga oshiruvchi organmiz demak qonunlarni kelib chiqishini bilasiz qonunlar nimadan kelib chiqadi qonunlar o'sha jamiyatda bo'layotgan muammolar kamchiliklar qiyinchiliklardan odamlarni chiqayotgan mana sizlarni juda katta rolinglar bor bu yerda ijtimoiy tarmoqlarda ommaviy axborot vositalarini mana davlat rahbarini o'sha birinchi kunlardagi to'g'risini aytishim kerak o'zim ham masalan ajablangan edim bu erkinlik berib hamma yoqda gapirishga nimaga odamlarga nima berilyapti bu hamma yoq to's polon bo'lib ketmaydimi degan fikrlarga ham borgan yo'q aksincha mana juda ko'p muammolarni to'g'risini aytishimiz kerak bevosita o'sha sizlarni nimalaringardan olib o'qiymiz qaysi rayonda qaysi tumanda qaysi qishloqda qaysi maktab yoki qaysi bog'chada nima bo'layotganligini sizlarni manbalaringlardan o'qib ommaviy axborot vositalaridan eshitib televideniya bo'ladimi internet bo'ladimi radio bo'ladimi yoki o'sha gazeta jurnal tarmoqlardan o'qib turib o'sha orqali keyin o'zimizni takliflarimiz bilan qonunlarda o'zgartirish bo'yicha yangi qonunlar qabul qilish kerak bo'yicha takliflarimizni o'shalar asosida ishlab chiqamiz shuning uchun mana bu jarayonlarda o'sha rahbariyatni tashabbusi bilan amalga oshirilayotgan bog'chalarda mana bu maktabgacha ta'limda oshirilayotgan ishlarni hammasini biz o'zimizni taklifimiz bilan qildik desak balandparvoz gap bo'ladi aslida buni ana shu jamiyatda chiqayotgan rahbariyatni joylardagi odamlarni eng chekka hududlardagi odamlarni takliflari tavsiyalari asosida -as qonunlar o'zgartirilib o'sha qonunlar orqali bizni qo'mitamiz tomonidan ham takliflar tavsiyalar berilib o'sha jarayonlarga o'zimizni hissamizni ozmi ko'pmi qo'shayotgan bo'lsak bu şey, biz bundan juda yam xursandmiz aynan maktabgacha ta'lim bo'yicha aytyapsiz mana e'tibor bering biz yillar davomida oliy ta'lim oliy ta'lim deb nima qilib gapirdikda maktabgacha ta'lim maktab ta'limini e'tiborsiz qoldirdik bular fundamentsiz qoldi ya'ni boshqacha qilib aytganimizda oliy ta'lim qayerdan bo'ladi oliy ta'lim bo'lishi uchun fundament bo'lisi kerak fundamentsiz qoldida haligi o'zi ota onasi e'tibor berib yoki bir imkoniyat berib repetitorga berib yaxshiroq o'qigan ozmi ko'pmi bolalar nimalar oliy ta'limga kirishi yo bo'lmasam poraxo'rlik nima tanish bilishchilik bularni hammasini bilasiz endi oliy ta'limna nima ahvollar ro'y berganligini qolgan bolalar maktab yoshidanoq allaqachon nimadan umidini uzib qo'ydi baribir men o'qiy olmayman ota onam bunchalik pora beraolmaydi yo bunchalik imkoniyat bo'lmaydi degan umidini uzib qo'ydida natijada qarabsizki maktab ta'lim bilan maktabgacha ta'limdan uzilib qoldi oliy ta'lim sistemasi eng asosiysi mana bu bolalarimizni intellektual potensiali fikrlash doirasi dunyoqarash masalalariga judayam katta salbiy ta'sir qildi shuning uchun mana rahbariyatni tashabbusi bilan mana shu oliy maktabgacha ta'limni rivojlantirish masalasi uni alohida vazirlik sifatida shakllantirish boshida ajablangan edik e qanday bo'ladi maktabgacha ta'lim vazirligi degan tushunchani o'ziga ajablanib qaragan edik qarasak mana endi u yerda juda katta muammolar bor ekan mana oddiy misol sizga aytadigan bo'lsam bilasizmi o'n mingdan ortiq <laughs> maktabgacha ta'lim muassasalari bo'lgan mustaqilligimizgacha shularni bir yarim <laughs> minggi qolgan xolos sotib yeyishgan yo'q qilish yuborgan yo boshqa bo'lgan yo u yerga moliyalashtirish bo'lmagan yo davlat tomonidan e'tibor berilmagan u davlat maktabgacha ta'lim muassasalari bo'lgan vaholanki juda ko'p boa magazin nimalarga aylantirish borgan yo yerini sotib kimlardir hovli joy qilib qaysidir mahalliy hokimiyatdagilar yo'q qilib tashlashgan mana hozir o'n to'rt mingtadan oshdi e'tibor bering ikki uch yilni ichida o'n to'rt mingtadan oshirildi maktabgacha ta'lim muassasalari va bularni aksariyati yana eng qiziqarligi oilaviy maktabgacha ta'lim muassasalari ya'ni oilalar o'zlari tadbirkorlar o'zini oilasiga yani, mana juda ko'p men tumanlarga shaharlarga borib maktabgacha ta'lim muassasalarini o'rganamiz asosan tadbirkorlar o'sha joylardagi o'ziga e, badavlat bo'lgan bugungi kunda odamlari oilasiga nimasiga tashkil qilib yoki alohida tashkil qilib o'zini xotinini qizini e, yoki kelinini o'sha joyga ishga joylagan rahbar qilib qo'ygan kerak bo'ls to'g'risini aytishim kerak juda ko'p oilaviy yoki davlat xususiy sheriklikdagi maktabgacha ta'lim muassasalarini rahbarlari o'sha tashkil qilgan tadbirkorni yoki xotini yoki qizi yoki kelini shundan shunanaqani bu juda yaxshi ko'rsatkich bilasizmi buni natijasida o'ttiz uch mingdan ortiq ish joyi yaratilgan endi sinergetik samarani qarang sinergetik kecha ko'chada yurgan bola kecha bezori bo'lishi maktabga bir bilim saviyasiz borishi mumkin bo'lgan ikki yuz sakkiz mingdan ortiq bola oilaviy maktabgacha ta'lim muassasalariga jalb qilingan u yerda ta'lim olib maktabga tayyor bo'lib chiqishyapti saviyasi yuqori bo'lgan holda ularga o'ttiz uch mingta o'rin ish o'rni tashkil qilgan ish o'rni ham qani yana qayerda yan eng chekka rayonlarda eng chekka hududlarimizda o'ttiz uch mingta ishchi o'rni ya'ni ham bola nima bo'lyapti ham hali uyida bekorchi bo'lib o'tirgan ayol yoki nima ish bilan ta'minlanyapti e'tibor beryapsizmi ham jamiyat sog'lomlashyapti sog'lomlashib odamlarda daromad manbai paydo bo'lyapti ish joyi paydo bo'lyapti o'zini maqsadi paydo bo'lyapti qadriyatlari paydo bo'lyapti bu judayam katta samara beradigan bir mexanizmga aylandiki mana shu masalada mana qonunchilikka qator qator o'zgarishlar kirityapmiz qator qator takliflar kirityapmiz tinimsiz parlament so'rovlari kiritamiz biz qo'mitamiz tomonidan bularni hammasi mana bu o'sha rahbariyatni olib borayotgan tashabbuslarini qonuniy ijrosi sifatida bizi ozmi ko'pmi agar hissamiz o'sha o'zimizni bo'g'inimizda qo'shilayotgan bo'lsa bu demak bu bizni judayam katta ijobiy natijamiz deb men o'ylayman maktabgacha ta'lim haqida gap ketar ekan ya'ni bog'chalardagi tarbiyalanuvchilar tarbiyalovchilar tarbiyachilar qayerda malaka oshirishadi ya'ni oxirgi vaqtlarda ijtimoiy işte, tarmoqlarda juda ham ko'p muhokamalar videolar tarqaldi xususan tarbiyachilarning bolalarga bo'lgan munosabati juda ham achinarli ularning malakalari oshirib boriladimi ma o'zi va ular qanchalik uh, oliy ma'lumotli tarbiyachilar jalb qilinayapti maktabgacha ta'lim muassasalariga juda juda to'g'ri fikrni ilgari suryapsiz chunki ana shu ijtimoiy tarmoqlarda nimani o'qib biz nima qarorlar nima parlament so'rovlari kiritayotgan bo'lsak xuddi o'sha yo'nalishlarda mana sizni ham xabaringiz bor ko'rinib turibdi haqiqatdan ham mana shu maktabgacha ta'lim muassasalaridagi eng katta og'ir muammoyimiz bu ularni mutaxassislik darajasi men endi haligi urib haligi kameraga tushib qolib bolalarni urayotgan yoki qo'pol munosabat bo'layotganlar haqida gapirmoqchi emasman bevosita o'sha maktabga tayyorlashi ya'ni maktabgacha ta'lim muassasasi deyilganku o'zi nomi demak eng asosiy vazifasi maktabga tayyorlash masalasi asosiy bo'g'in asosiy bo'g'ini demak u maktabga maktabga tayyorlay olish qobiliyatiga ega bo'lishi kerak u o'qituvchi mana joylarda bo'lganimizda juda katta haqiqatdan muammo bu o'qituvchilar masalasi ularni toifasi masalasi chunki ularda toifa berolmasak ularga yetarlicha mana shu o'rta maxsus ta'lim oliy ta'lim darajalariga ega bo'lishmaydigan bo'lsa bular baribir keskin farq qilishi şey. to'g'ri ba'zi bir holatlarda yosh qizlarda ham yosh hali unchalik tajribasiz bo'lgan nimalarda ham katta salohiyat bo'lib katta imkoniyatlar bo'lishi mumkin lekin aksariyat hollarda ko'pchilik hollarda kuzatyapmiz hu oliy ma'lumotga ega bo'lgan tarbiyachilar haligi ot bilan tuya deydiyu keskin farq qiladi keskin farq qiladi joylarda shuning uchun hozir asosiy e'tiborni qaratganmiz oliy ta'lim muassasalarida va uh, o'rta maxsus ta'lim muassasalarida maktabgacha ta'limga qamrovini oshirish xabaringiz bor davlat rahbarini tashabbuslari bilan ikki e, hozir e, nimani qizlarimizni e, e, eng chekka hududlard kam ta'minlangan oilalardagi qizlarimizni e, ikki barobarga oshirish davlat grantlari hisobidan o'qishlarga oliy ta'limga qabul qilish bo'yicha bu masalalar bularni hammasi o'sha yo'nalishi qaratilyaptiki mutaxassislarni iloji boricha saviyasini yuqori qilib tarbiyalash tayyorlashga e, aksincha holatda bo'ladigan bo'lsa bu haligi aytganingizdek ertaga u maktabda dars beradigan darajadagi bolani tayyorlab chiqarish uchun talabni bajara olmay qolayotgan holatlari juda ko'p balki tarbiyachilarni maoshini oshirib oliy ma'lumotlilarni qo'yish to'g'ri bo'lar bunga qanaqa ka fikrdasiz juda to'g'ri chunki maoshlar bugun qoniqarli darajada emas shuning uchun ham oliy ma'lumotli bo'lgan mutaxassislar bog'chada faoliyat olib borishni istashmayapti bilasizmi davlat rahbari tashabbus bilan ilgari surib harakat qilib maoshlarni o'qituvchilarni vrachlarni xabaringiz bor tibbiyot xodimlari keskin oshirib maoshlarni oshirdi keyingi bir ikki yilda ichida unchalik haligi nima qilib bir oshirilgandan keyin yana nima yana darrov hammasi o'zini maoshlarini oshirdi oshirdida respublika bo'yicha qaraydigan bo'lsak uch foizdan oshiqqa kamayib ketibdi ya'ni respublika bo'yicha o'rtacha maoshdan o'qituvchilarni oyligi uch foizga past yuribdi vaholanki o'qituvchilarni oyligini qancha ikki barobarga oshirilgan holatlar bo'lgan esingizda bo'lsa mana ikki yil uch yil ichida aksincha yana o'qituvchilarni maoshi yana pastga tushib qolibdi respublikadagi o'rtacha maoshda chunki boshqalar ham oshiryapti boshqa sohalarda nima qilyapti u ilgarilab ketib qolyapti natijada hozir juda to'g'ri aytyapsiz endi o'qituvchilarni oyligi shunday bo'lgandan keyin maslabgacha ta'lim muassasalarini maoshi haqida gapirmas ekan bo'ladi shuning uchun bu jarayonda tinimsiz mana ko'p misol qilib gapirishadi bu iqtisodchilar bu ayniqsa siyosatchilar ko'p gapirishadi shu singapurni e, bosh vaziri rahbarini e, ko'p yillar qirq yildan ortiq rahbarlik qilgan odamni e, e, tajribasini aytadi e, kelib birinchi qilgan ishi davlat organlarida davlat muassasalarida ishlayotganlarda ham ta'lim muassasalarida ishlayotganlarni maoshini ana shu menejerlarni eng yirik korxonalarni kompaniyalarni maoshi bilan teppa teng qilib qo'yasan degan xabaringiz bor endi yani. masalan vazirlarni yoki direktorlarni maoshi undan masalan maktab direktorini maoshi unga teng bo'lgandan keyin o'qituvchinir ham shunga yarasha bilasiz stavkalar oshib boradi bu teppa teng qilib qo'yasan degan ularni maoshi qanday oshadigan bo'lsa bularnikini ham parallel ravishda işte oshirib borasan degan xabaringiz bor haligini natijasida korrupsiya Ha? De, ya'ni davlat ishlarida ishlayotganlarda korrupsiya keskin kamaygan nafaqat kamaygan yo'qolib ketgan chunki juda keskin jazo choralari ham ko'rilgan bilasiz undan tashqari haligilarda katta pritok deymizu rus tilida ya'ni oqim davlatni haligi de, yani, muassasalariga sohalariga yuqori ma'lumotli oliy ma'lumotli katta salohiyatga ega bo'lgan mutaxassislarni oqib kelishi kuchaygan mana o'sha o'qituvchilarni oyligini keskin oshirilishi natijasida u yerda xabaringiz bor erkak o'qituvchilar eng katta muammolardan bittasi edi maktablarda erkak o'qituvchilar qolmagan erkak o'qituvchilarni yani, qaytib kelishi ro'y berdi maktabga chunki erkak bilasizmi ayol o'qituvchilar bo'lishligi albatta yaxshi bu ijobiy holat lekin faqat ayol o'qituvchilar bo'lib qolishligi qandaydir nimani chunki o'g'il bolalar ham o'qiydi ularga erkaklikni erkaklik e, yurish turishlarini to'g'rimi keyin bevosita erkak kishi o'tadigan o'zi darslar bor qolaversa haligi nima deydi o'ziga yarasha jamiyatda tenglik ayol va erkak o'qituvchilar deymizmi ayol va erkak mutaxassislar gender tenglik masalalari bo'lmaydigan bo'lsa faqat bir tarafda erkaklar ishlab bir tarafda faqat ayollar ishlagan jamiyat bu sog'lom jamiyat bo'lmaydi shundan kelib chiqib mana maktablarga erkak o'qituvchilarni kelishligi juda judayam quvonchli holat bo'ldi balkim juda to'g'ri fikrda ilgari suryapsiz to'g'ri hozir borib ko'ramiz sport e, yoki muzikadan ta'lim berayotgan o'qituvchilarda erkak bo'lishi mumkin bitta ikkita e lekin aksariyat ayollar maktabgacha ta'lim muassasalari lekin bolalarga erkak kishi tarbiya bersa qanday bo'ladi bolalarga erkak kishi tarbiya bersa nimasi yomon masalan aytaylik bitta maktabgacha ta'lim muassasasida o'nta tarbiyachi bo'ladigan bo'lsa beshtasi erkak beshtasi ayol bo'ladigan bo'lsa almashib almashib nima qilsa erkak bilan ayolni o'ziga xos spetsifik tomonlari bor chunki hali yuqorida aytgandek u yerda faqat qiz bola tarbiyalanmayapti o'g'il bolalar ham tarbiyalanyapti masalan maktabgacha ta'lim muassasasida haligi jarayonga menimcha juda ma'qul bo'lgan bo'lardi qanchalik bunig uchun albatta haligi yuqorida aytganimizdek maoshlarni ko'tarishni talab qiladi maosh va o'qituvchilar haqida gap ketganda oxirgi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda deputat alisher qodirov juda ham faol va bu borada maktablar haqida ham fikr bildirib o'tdilar ya'ni maktab o'qituvchilarining maoshini pasaytirib ya'ni savodsiz maktab o'qituvchilarining maoshini pasaytirib uning o'rniga ko'proq maktab qurish kerak degan fikrni ilgari surdilar holbuki bizda bo'sh yotgan maktablar kollejlar juda ham ko'p chekka chekka hududlarda bunga sizning munosabatingiz qanday bo'lardi bilasizmi bu yerda hozir masalan alisher qodirovni fikriga to'xtalyapsiz u kishini balkim masalan hozir ijtimoiy tarmoqlarda men ham o'qidim lekin o'sha suhbatda o'sha nimani jarayonni o'zida bo'lmaganman lekin ijtimoiy tarmoqlardan o'qib men o'zim alisher qodirovni qanchalik tushunadigan bo'lagan bo'lsam deputat sifatida o'sha uh, spiker o'rinbosari sifatida qanchalik uh, o'zini tushunadigan bo'lsam u yerdagi u kishini ko'tarayotgan masalasi ko'proq qaratilgani ana shu hozir na o'zingiz ham gapingizda aytib ketdigiz uh, sifati past o'qituvchilarni maoshi haqida gap eng asosiy masaladan bittasi mana shu sifati past o'qituvchilarimiz bo'lyapti bilasizmi shahrofxon menga maktabgacha ta'lim vazirligini uh, kechirasiz xalq ta'limi vazirini uh, so'zlariga qaraganda o'zimiz ham borib ko'rganimizda maktablar ba'zi bir joylarda ishga joylash muassasasiga aylanib qolgan ish nimaga sen misol uchun meni ishdan bo'shatyapsan nimaga menda mana bu nimani olib qo'yyapsan nimaga mana buncha odam bizda maktabdan ishdan bo'shab ketyapti tushunyapsizmi to'g'ri maktab qancha ko'p bo'lib bolalar qancha ko'p o'qib qancha o'qituvchilar ko'p bo'lib e, uni bolalarni qamrovi qancha yuqori bo'ladigan bo'lsa ya'ni yuqori darajada tayyorlanayotgan bola shuncha yaxshi lekin faqat o'qituvchini ko'paytirib shtatni ko'paytirib u yerda hech qanaqa sifati bo'lmasdan bo'ladigan jarayonga ham e'tibor qaratishimiz kerak nega deganda boshqa tomondan qaraydigan bo'lsak bizda hozir hattoki majbur bo'linganidan tashkil qilingan ekan men o'zim mana shu qo'mitaga o'tganimdan keyin tushundim ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasi tuzilgan maxsus bilasizmi men hozir e, mana shu inspeksiyani e, faoliyati judayam yaxshi yo'lga qo'yilgan judayam demoqchimanki bugungi kun talablarga javob beradi deyolmayman nimaga deganda oliy ta'limda ham maktab ta'limida ham maktabgacha ta'lim jarayonida ham juda katta muammolarimiz bor sifat nuqtai nazaridan agarda biz sifatga erisha olmaydigan bo'lsak faqat haligi nima deydi uni o'qishga nima deydi o'qituvchini ish bilan ta'minlashga qaratib qo'yiladigan bo'lsa unda sifatiga e'tibor bermaydigan bo'lsak mana oddiy misol sizga bitta tumanimizda boraylik bordik misol biz senat a'zolari shu to'g'ri ketayotgan joyimizda iltimos shu yerda to'xtasanglar mana maktabni bir ko'rib chiqsak deydik sizga misollardan bittasi bitta tumanda eni hozir nomini aytmoqchi emasman imani kirdik maktabga kirdikda qani direktor desak direktor yo'q qayerda desak a bir ish bilan chiqib ketgandi ha yaxshi kim bor direktor hozir sizmi direktor o'rinbosari ha nima nima darslar bo'ladi ha mana mana sinflar nechinchi sinflar o'ninchi sinfgacha o'qitamiz istagan bitta sinfingizga olib kering dedik sizga oddiy misol istagan bitta sinfingizga olib keling bir ko'rsak misol nimani dedik yaxshi dedi yuringlar dedia ikkinchi etajga olib chiqdida tumandagi ikki etajlik maktab ekan bitta e, sinfxonasiga olib kirdi o'zi xohlagan sinfxona kirdik e, nechinchi sinf desa to'qqizinchi sinfda kirdik to'qqizinchi sinfsizlar ha to'qqizinchi sinfmiz ha nimadan dars dedik o'qituvchi yo'q nimadan dars desak chet tili qaysi tilni o'qiysizlar ingliz tilidi o'qiymiz oqituvchi qani o'qituvchi chiib ketgandi qayerda bilmaymiz mana sizga nima sizga oddiy misolda aytyapman bilmaysizlarmi yo'q ingliz tilidami keyin men o'zim bilganimcha ingliz tilida ikkita uchta savollar berdim bilasizmi o'sha yerda o'ttizta atrofida bola o'tiribdi qiz yigit birortasi nima qilgani yo'q oddiy savollar o'zimi masalan can you tell me about yourself? Ha? about about yourself your your life kan yoy yo'q иnteres birortasidan nima chiqqan yo'q nima deydi sado chiqqan yo'q to'qqizinchi sinf bolalar ingliz tilini nima qayerga ketgan desak aptekagami hozir borib kelaman deb ketadi bu yoqda nima deydi mana bunaqangi alisher qodirovni taklif uh, tanqid qilish oson to'g'risida lekin real holat mana bunaqangi tushuntiroyapman endi buni qandaydir haligi uh, ta'lim sifati nazorati nimasi menz yechim nimada me deb ko'rasiz ko'rasizdigan bo'lsangiz ta'lim sifatini keskin nazorat qilishimiz kerak boshqa ilojimiz yo'q keskin nazorat qilib mana bunaqangi o'qituvchilarga javob berishimiz kerak marhamat qiziqishingiz yo'qmi to'qqizinchi sinf darajasidagi bola o'zi haqida gapirib bera berolmas ekanmi ingliz tilida marhamat undan ko'ra siz borib sigir sog'ing yoki dalada ishlang yoki to'g'rimi yoki boshqa ish qiling undan ko'ra hech bo'lmasa fizkulturadan dars bering misol tushuntira olyapmani ni fizkulturaga ham o'sha o'zini darajasidagi odamni qo'yishimiz kerak umuman dars berish jarayoniga professionallar bo'lishi kerak fidoyilar bo'lishi kerak haligindagina keyin biz bir natijaga erishishimiz mumkin haliginda haligindagina keyin shuning uchun biz hozir men parlamentda ham o'zim taklif ishlab chiqamoqchiman kechagi kungi mana hozir majlisimizna ham agar eshitgan bo'lsangiz agar qatnashgandirsizam balkim o'sha yerda ham fikrda aytdim men parlament senat rahbariyatiga taklifla tanlayapman ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasini darajasini keskin ko'tarish undan talabni ham keskin ko'tarish ular shu o'qituvchilar bormi bolalar bormi o'sha maktabgacha ta'limdan boshlab oliy ta'limgacha oliy ta'limdan keyingi men oliy ta'limdan keyingi holatda ham nima ekanligini bilaman qilinayotgan doktorlik nomzodlik dissertatsiyalarni ham nima ahvoldaligini bilaman u yerdagi tanish bilishlikdan tortib korrupsiyagacha holatgacha hozir oliy ta'lim vaq deymiz endi oliy attestatsiya komissiyasi mana hozir davlat rahbari farmoni loyihasi tayyorlanyapti bu idoraga keskin o'zgartirishlar kiritib bu jarayonni keskin o'zgartirish masalalari bularni ham ustida ishlar ketyapti hozir qonunchilikka yani ham o'zgartirishlar tayyirlanyapti hali yuqorida aytdingiz mana endi siz savol berguningizcha bir aytmoqchi edim i'z berotgan savollaringizda ham bir nima bor edi ekan nima deydi nimaga masalan sizni qo'mitangiz haqida masalan ijtimoiy tarmoqlarda men ko'p shug'ullanadigan odam sifatida masalan qo'mitangiz haqida ko'p narsa bilmaymiz ko'p narsa eshitmaymiz degan savolni ham ko'rgan edim siz bergunha şey o'zim aytmoqchiman e, agar nima qilsangiz mayli chunki qo'mitani hamma bilishi şey kerak emas bu nima deydi bu bu qo'mitalarda bularni faoliyatini bilasizmi men e, masalan tanqidiy qarayman bu masalaga o'sha fikringizni o'sha savolni o'qiganimda o'zimni ichimdan kelgan fikrlarni aytamanda ko'p ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdim viloyat hokimini bilasizmi ismini bilasizmi familiyasini bilasizmi deb nechta odam ham bilmadi nechta odam ismini ayt olmadi rasmini ko'rsatsa tanimadi degan nimalarni ko'rdim men ham ijtimoiy tarmoqda nega endi viloyat hokimini bilish kerak viloyat hokimi o'zini ishini qilishi kerak bilasizmi davlat rahbari adashmasam buxoroga borganlarida bir oilaga kirdilarda juda xursand bo'ldilar hali oila o'zini oilasida oilaviy biznesni tashkil qilgan parrandachilikni tashkil qilgan nima qilganda o'sha yerda gapini shu sizlarni ijtimoiy tarmoqlaringlar berdi o'sha yerda e, ko'rdim nimada ko'rganim yo'q e, televideniyada nimada ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdim hali oilani rahbariga aytyapti mana mana shunaqangi oilalar bo'lishini xohlayman men dedilar mana shunaqa mana o'zini oilasi bilan band bolalarini ishlashi bilan tirikchiligi bilan bola chaqasini boqishi bilan e, o'qitish bilan ularni yuqori saviyali sog'lom qilib tarbiyalash bilan band odamlar e, davlat rahbariyati siyosatchilar siyosatini qilish kerak xalqaro siyosat bormi xavfsizlik masalalari bormi bular oilalar ular bilan boshini qotirib ular bilan o'zini nima qilmasdan mana bunaqangi bolasini tarbiyalash bilan daromad topish bilan ularni ilmli olim ulamolar qilib tarbiyalash bilan band bo'lish kerak deganga o'xshash fikrlarni aytdim men hozir to'liq nimasi esimda yo'qki lekin shunga o'xshash fikrlar bilasizmi men to'qsoninchi yillarni boshida amerika qo'shma shtatlariga borganimda jahon bankini umumjahon bankini butun jahon banki deyiladi shekilli butun jahon с bankda endi всемирный bank butun jahon banki bo'ladida butun jahon bankini loyihasi bo'yicha ikki oy o'sha o'qishda bo'lganimizda u to'qsoninchi yillarni boshidagap endi biz bizi suhbatlar jarayonida prezident haqida ularni e, haligi markaziy bankini rahbarlari haqida boshqalari haqida so'rab qoladi desak bilmayman deyishardi amerikanslar amerikans bo'lganda ham biz endi ularni nimasida o'qiganmiz nima deydi tadqiqotlar institutida haligi joydagi professor odamlar aytyapti bilmayman ba'zilari hatto prezidentni tanimaydiganlari bor keyinchalik mushohada qildim keyinchalik nimalarda ham ko'rdim nega endi odamlar hokimni tanishi kerak nimaga qo'mitani bilishi kerak ular o'zini ishi bilan o'zini hayotini ravnaqi bilan nima bo'lishi nega unda o'quvchilar imtihonga kirish jarayonida albatta o'zini viloyat hokimi haqida ma'lumot so'rashadi savollar bo'ladi bu haqda masalan viloyatingiz hokimi kim deyishi mumkin noto'g'ri ya'ni bu noto'g'ri kim agar bu agar shunaqa testlarda agarda s u savollar aytyapsizmi hozir men test markazidan ham so'rayman buni juda noto'g'ri mutlaqo keragi yo'q nimaga viloyat hokimini bilish kerak nimaga endi u testda viloyat hokimini ismini bilib rasmini tanib boshqa qilish kerak u o'zini bilimini bilishi kerak u yerda maqsad uh, u o'zini oilasini bilishi kerak u o'zini salohiyati bilan baholanishi kerak bola men masalan qarshiman bunaqangi aytaylik hokimni tanishligi yoki vazirni tanishligi shart emas hech qanaqangi aksincha bilasizmi qancha jamiyat siyosatlashgan bo'lsa qancha jamiyat siyosatlashib ya'ni oddiy odamlar yashash sharoiti bilan o'zini tirikchiligi bilan o'zini ilmi bilan o'zini salohiyatini oshirish bilan ovora bo'lishni o'rniga sog'ligini qayg'urish bilan ovora bo'lishni o'rniga siyosat bilan ovora bo'ladigan bo'lsa bu jamiyat shuncha nosog'lom bo'ladi mana ko'ritibsiz qo'shni davlatlarda siyosat bilan qanchalik band odamlar to'g'rimi noto'g'rimi siyosatchilar nima ahvollarga solib qo'yayotganlarini ko'rib turibmiz qo'shni davlatlarda xuddi shunga o'xshash odamlar o'zini agar haqiqiy davlat haqiqiy siyosatchilar bo'ladigan bo'lsa haqiqiy fidoyi siyosatchilar bo'ladigan bo'lsa ilojini boricha odamlarga ana shu hali davlat rahbarini eng katta shiorlaridan borku odamlar <gülüşmeler> davlatga emas davlat nima odamlarga xizmat qilish kerak ularni o'ziga xizmat qilib o'zini tanitib va o'zini ko'rsatib men hokimman men falon vazirman deb yurish emas aksincha odamlarga shunday sharoit yaratib qo'ysinki ular tinimsiz siyosatga nima qilmasdan ular o'zini ustida ishlash o'zini salohiyatini oshirish bola chaqasini ilmli olim ulamolar qilib tarbiyalash to'g'rimi ularni sog'lom qilib tarbiyalash o'zini farovonligini oshirish yo'lida yashashiga sharoit yaratgan siyosatchilar davlatgina bu haqiqiy davlat bo'ladi degan fikrdaman mana buni qo'shni davlatlarimizna yana qaytarib aytaman misolida ko'rib turibmiz nechtasini mana misol qilib ko'rsatishimiz mumkin lekin biz allaqachon raqamli iqtisodiyot davriga o'tganmiz va ijtimoiy tarmoqlardagi faollik aynan o'sha sohaning qay darajada bugun ish faoliyatini olib borayotganini isbotlab beradi karantin davrida ham hayotimiz onlayn tarzda amalga oshirdi va holbuki insonlar hamma narsani ijtimoiy tarmoqlardan ola boshladi ya'ni demoqchi bo'lganimiz ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lishi aynan o'sha sohaning bu borada bugun olib borilayotgan islohotlarni bir ko'rinishi demak sizning fikringiz siyosiy qatlamdagi insonlarni oddiy fuqaro bilishi shart emas sizning fikringiz agar u qiziqib biladigan bo'lsa marhamat agar o'zi qiziqib masalan falon qo'mitani masalan senatni falon qo'mitasini fan ta'lim sog'liqni saqlash masalalari qo'mitasi raisi kim ekan o'rinbosari kim ekan a'zolari kim ekan deb qiziqsa bilsa nur ustiga nur nur ustiga nur masalan aloqasi bo'lmagan odamni aytyapman agar o'zi qiziqmaydigan bo'lsa o'zini tashvishlari bo'lsa o'zini hayot tashvishlari tirikchilik tashvishlari oila tashvishlari ilm yo'lidagi sog'liqni saqlash yo'lidagi tashvishlari bo'lib nima bo'ladigan bo'lsa bularni endi nega sen nimaga uni uh, bilmaysan deb hokimni tanimaysan deb undan so'roq savol qilish kerak nega undan undanhal uh, ay, yuqorida aytganingizdek testda yoki qaysidir muassasaga ishga yoki o'qishga kirayotganda falonchini taniysanmi deb nega u tanishi uh, kerak nega uni unga majbur qilish kerak agar o'zi xohlasa marhamat rost endi e, ijtimoiy tarmoqlardagi mana e, shu bizni bevosita qo'mita nuqtai nazaridan aytadigan bo'lsak faolligimiz masalasida to'xtaladigan bo'lsak bilasizmi ijtimoiy faol bizda senat rahbariyatini ko'rsatmasi ham shunday qanday agarda ijtimoiy tarmoqda o'zimizni sohamizda bir e, muammoli masala ko'tarilsa darhol unga munosabat bildirish mana e, misol uchun yaqinda o'sha aytaylik e, darsliklarda e, nashriyotlarda nashr qilishda ularga soliq masalalari ya'ni qo'shilgan qiymat masalasida qator nimalar ketdi men darhol haligini ko'rdikda e, senat rahbariyati ham boshqa ham bizga e, ko'rsatmalar berishdi o'sha bo'yicha e, mutasaddi idoralarga jumladan soliq qo'mitasiga moliya vazirligiga so'rovlar kiritdik mana shu masalalar bo'yicha o'zinglarna takliflar darhol bulardi ijtimoiy tarmoqlarga ham chiqardik hali ijtimoiy tarmoqlardagi sizlarni blogerlaringlar nimalaringlar men juda xursand bo'ldim mana senat manaonga реагировать qildi o'zini munosabatini bildirdi o'sha bo'yicha mana bunaqangi so'rovlar kiritganligini aytyapti dedi men juda xursand bo'ldim marhamat agar demak o'sha odam qiziqayotgan ekan o'sha bloger o'sha nashriyot masalasida qiziqshayotgan <usimus> ekan nur ustiga nur bizni chiqqanligimizni ko'rib bizni tanib bizni senat qo'mitasi haqida fikr bildirib chiqayotgan ekan nur ustiga men juda xursandman lekin lekin nega endi masalan test topshirayotgan bola senatni falon qo'mitasi haqida ijtimoiy tarmoqlarda o'qidingmi deb undan so'rab savol qilishiga men qarshiman undan uni unga majbur qilishni keragi yo'q xususiy maktab o'qituvchilarining maoshi davlat maktablarinikidan baland va o'z o'zidan kelib chiqadiki malakali o'qituvchi albatta maoshi baland joyni tanlaydi va bu o'z o'zidan davlat maktablaridagi ta'lim sifatini pasayishiga olib kelishi mumkin bu borada nimani taklif qilgan bo'lardingiz juda to'g'ri fikrni ilgari surdingiz haqiqatdan sifatni sifatip nimaga chunki haligi ruslarni gapi borku Riba glubje, luch. to'g'rimi odam baribir qayerda ko'proq maosh bersa ko'proq imkoniyat bo'lsa yaxshi o'qituvchi yaxshi mutaxassislar ham o'sha yerga ketib qoladi nafaqat siz hozir xususiy maktablarda aytyapsiz hozirgi o'qituvchilarda eng katta muammolardan bittasi nomi chiqqan maktablarga ketishi da, chunki u yerga ko'proq bolalar berishadi ko'proq sinflar u yerda haligi stavkalarni oshirish imkoniyatlari bor misol to'g'rimi nomi chiqqan maktablarga ketishyapti davlat maktablariga hali nomi chiqmagan maktablarda ikkinchi darajali misol uchun o'qituvchilar qolishiga ham ko'rdik toshkent shaharni o'zida o'rganib chiqqanimizda qancha muammo man mana shu masalani o'zi bitta maktabga borsangiz o'qituvchilari ham zo'r nimalari ham nima o'quvchilari ham kuchlik hamma taraflama bitta maktabga borsangiz o'qituvchilari ham haligi e, saviyasi sa ham nisbatan past o'quvchilari yani ham va hokazo bu o'z öz o'zidan haligi qandaydir e, disbalansni keltirib chiqaradi disbalansni keltirib chiqaradi endi buni e, yechimi nuqtai nazaridan nima e, fikringiz bor deydigan bo'lsangiz kuni kecha mana o'zingiz aytdingiz o'sha maktabgacha ta'lim muassasasi muassasasasidagi gapniham men to'g'ri fikrda aytadigan bo'lsam o'sha yerda aytyaptiki biz borganimizda maktabgacha ta'lim muassasalarida oilaviy yoki davlat xususiy sheriklik asosida tashkil qilingan yoki xususiy maktabgacha ta'lim muassasalarida oziq ovqat masalasida ham tuxum beribdi bermabdi nechi gramm go'sht beribdi bermabdi bog'cha bog'chanidir qancha nimani yeb ketibdi umuman unaqa muammo yo'q e umuman eshitmaymiz chunki xususiy chunki u yerda konkurensiya raqobat chunki u mana bu xususiyda nima qiladigan bo'lsa go'shtni ozroq beradigan bo'lsa yo qimmat qilib qo'yadigan bo'lsa nariginga olib beradi bolasini to'g'rimi noto'g'rimi raqobat ketyapti a davlatnikida byudjetdan boradigan joyda o'g'illoq korrupsiya yoki tanish bilishchilik bolasini joylashdan tortib bilasiz chunki u yerda byudjetdan kelyapti nisbatan pas past narxlari bolani misol bilasiz nisbatan juda yam past narxlarda u yerda qabul qilinadi nimag viloyat darajasidagi viloyat darajasidagi maktabgacha ta'lim muassasasini rahbari aytyapti men sizga qaysi viloyatlargiini aytmay qo'yvay aytyapti iltimos shu moddiy ta'minotini bizdan olinglar jonimizga tegdi eplolmayapmiz bu bog'chalardagi rahbariyatlarni o'g'irlayotgan go'shtlarini o'g'irlayotgan moddiy nimalarni bolalarni berish kerak bo'lgan narsani olti yuz kilogacha bitta bog'chada o'g'irlagan go'shtni misol uchun yo'q tagi yo'q tekshiruvlar da ko'rsatyapti men o'sha yerda bitta fikrni aytdim mana balkim dedim mana o'ttiz uch mingtai yuqorida aytdik bolani odamni ish bilan ta'minlab ikki yuz uch yuz mingga yaqin bolalarni maktabgacha ta'limga jalb qilgan oilaviy va xususiy o'sha maktabgacha ta'lim muassasalari balki yuz foiz balkim xususiy davlat xususiy sheriklik yoki oilaviy nimaga o'tganimiz ma'quldir qani endi shuni imkoniyati bo'lsa dedim misol uchun tushuntira olyapmanmi yaxshisi masalan ana shu maktabgacha ta'lim muassasalari davlat maktabgacha ta'lim muassasalariga berayotgan byudjetdan ketayotgan mablag'larimiz o'shalarga yana yordam qilib berib o'shalarga dotatsiya qilib berib qo'shimcha o'shanga o'tkazib yuborganimiz ma'qulemasmikin degan fikr ham kelib qoldi o'quvchilar taqdiri nima bo'ladi ta yani, maktabgacha ta'lim muassasalarini aytyapman maktabgacha ta'lim muassasalari ha maktabgacha ta'lim muassasalari dedi haligilardi e, aytaylik hozir qanchalik aytaylik yuz ming so'mdanmi ellik ming so'mdanmi to'laydigan bo'lsa o'sha davlat ana shuni qo'shimcha misol uchun yordam puli qilib berib o'sha ota onalarga xususiylarga o'tkazib yuborsak balki hali o'g'irloqlarni hali korrupsiyani oldini olarmiz hali muammolar yechilarmikan degan fikr ham keldi o'sha yerdagi maktabgacha ta'lim muassasani e'tibor bergan bo'lsangiz rahbarlari ham o'tirishgandi o'shalarga ham berdim desangiz qaniydi deydi qani hozir yuz foiz shunga o'tkazsak mana bu ham byudjetga yengillik bo'lardi deydi ham deydi mana jinoyatlar mana bu sohadagi muammolarni yechilishiga balkim bir yo'l bo'lgan bo'lardie yani, endii albatta buni ilojisi yo'q og'ir masala chunki minglab bolalar hozir davlatga davlat e, maktabgacha ta'lim muassasalarida band men aytmoqchi bo'layotganim hozir siz aytgan o'qituvchilar masalasida qani endi hamma maktablarni xususiy qilishimiz iloji bo'lsa bularda erkin konkurensiyani erkin raqobatni yo'lga qo'yishimiz imkoniyati bo'lsa qaniydi juda to'g'ri fikrni ilgari suryapsiz chunki raqobat faqat ko'paytirib e, bularni ilojini boricha bir biriga raqobat qilib qo'yish orqaligina jinoyatchilikni tanish bilishchilikni sifatga oldini olib sifatga erishishni imkoniyati bo'lar ekan chunki mana bu maktabda yaxshi ta'lim bermasa bolangizni darhol narigi maktabga olib o'tasiz öz u maktab o'z o'zidan yopilib ketaveradi to'g'rimi fikr a buchi hozir bolasini xususiy maktabga olib ketsa ham nima qilsa ham davlatdan dotatsiya olib davlatni byudjetini hisobidan o'tiribdi natijada haligi ikkinchi sort o'qituvchilar uchinchi sort o'qituvchilar hali joyda qolib ketyapti yaxshi yaxshi o'qituvchilar juda to'g'ri fikrda aytyapsiz haligi xususiy maktablarga o'tib ketyapti mana o'z o'zidan suhbat davomida o'qituvchilar <laughs> ikki toifaga bo'lindi ya'ni sifatsiz o'qituvchilar <laughs> sifatli o'qituvchilar umuman o'qituvchilarning malaka oshirishlari qay tarzda shaffof amalga oshiriladi shu haqida ham gapirib o'tsangiz qayerda amalga oshiriladi kimlar tomonidan va qay tarzda shaffof amalga oshiriladi endi bu yerda mana abdulla avloniy deb o'qituvchilar malakasini oshirish maxsus institutlar tashkil qilingan markazlar tashkil qilingan maxsus muassasalar endi di bularni keng tarmog'i bo'yicha men to'xtalib o'tmoqchi emasman juda keng tarmoq yo'lga qo'yilgan lekin baribir daraja a bugungi kundagi daraja bugungi kundagi sharoit bugungi kundagi imkoniyatimiz darajasida ularda test o'tkaziladi o'sha institutlarda ularni har olti oyda bir yilda ikki yilda uch yilda har xil dasturlar bor o'sha dasturlar bo'yicha o'qishlar tashkil qilib turiladi malakasini oshirib turiladi albatta imkoniyat darajasida shaffof imkoniyat darajasida hamma o'qituvchilarni qamrab olgan tarzda o'tkaziladi to'g'ri fikrni aytyapsiz lekin e, menga qo'ysa agar men hozir taklifim hozir bu takliflarni yani yana kirityapmiz hozir rahbari rahbariyatga senat rahbariyatiga ham tayyorlayapman ana shu hoziriga aytganim ta'lim sifatini inspeksiyasi borku bevosita nafaqat o'quvchi va studentlarni talabalarni yoki maktabgacha ta'lim muassasarida ta'lim olayotganlarni ta'limini tekshirish balki o'qituvchilarni ham o'zini darajasini tekshirish bo'yicha alohida o'sha ta'lim sifati inspeksiyasida organ tashkil qilish va tinimsiz ularni oylik uch oylik to'rt oylik nimalar bilan qamrab olish akkreditatsiya qilgan bilasiz mana o'sha ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasiga olib berilgan hozir ta'lim muassasalarini akkreditatsiyadan o'tkazish litsenziya berish ularga sertifikat berish masalalari kerak bo'lsa akkreditatsiya to'xtatib qo'yish yopib qo'yish misol uchun endi bilasizmi juda og'ir masala masalan bitta qishloqda bitta mahallada bitta maktab bitta maktabda u yerda haligi o'sha yerni bolalari faqat o'sha maktabga boradi boshqa выбор deymiz boshqa tanlov yo'q boshqa tanlov yo'q o'sha chekka qishloqdagi ota onalar ham bolasini xususiy maktabda o'qishini xohlaydi ammo xususiy maktablar ham hududlarda yetarli emas hududlarda yetarli emas u yerda bir badavlat odam chiqishi kerak bir tadbirkor chiqishi kerak haligi joyda haliginga keyin biz davlat tomonidan davlat xususiy sheriklik asosida yordam berishimiz kerak keyin u hanavi maktabga konkurensiyani tashkil qiladi haligi bolasini keyin nima deydi intellekt deymizu salohiyati darajasiga qarab turib to'xta meni bolam yaxshi o'qiyapti kel mana xususiyga olib besh to'rt <laughs> so'm berib o'qita qolay yaxshiroq o'qisin degan raqobat paydo bo'ladida haliginda ham balkim haligina darajasini ko'tarishga imkoniyat bo'lamiz lekin haligi yuqorida aytmoqchi bo'layotgan narsa hozi ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasi ham bordi deylik man o'zim saylangan hududda ham misol uchun borgan sizni agar shunday bo'ladigan bo'lsa maktabingizni bir yil yarim yil ichida yopamiz degan nimani qo'yishgan men o'zim saylangan hududda haligilar darrov menga deputatmizsiz boshqamisiz deb chiqishyapti yordam bering bizni maktabimiz yopilib ketyapti boshqa boshqa kerak bo'lsa yopish kerak lekin yopsangiz qayda o'qiydi bola qayeda o'qiydi mayli o'qituvchilarniyu bir narsa qilib ish bilan ta'minlanishini bir narsa qilib hal qilinadi lekin bola qayerda o'qiydi qayerga boradi u mahallani bolasi haligi худа бедной deydiyu rus tilida yaxshimi yomonmi bugungi kunda shu maktab faoliyat ko'rsatib turibdi demoqchi bo'layotganim mana bu maktabgacha ta'lim inspeksiyasini rolini keskin oshirish kerak lekin uni keskin oshirib turib faqat nazorat qilib shart o'sha maktabni yopaman desa faqat raqobat ana shu davlatimiz rahbari esigizda bo'lsa birinchi kunlarda o'sha rahbarlikni boshlagan paytlarida andijondagi mashina zavod haqida bir fikrlarni ilgari surganedilar bunaqa zavoddan to'rtta beshta qilsak keyin nima bo'ladi bo'lmasam bu zavod faqat bizni davlatni hisobidan millatni daromadini hisobidan biz ushlab turibmiz o'zimizni go'yoki nima deydi g'ururimiz deb nima deb lekin u iqtisodiy zarar keltiradigan obyektni g'urur deb nima deb anavi qilsangiz bir kunemas bir kun uni chiqadi bilasiz mana necha yillar xuddi shunga o'xshash faqat raqobat ana shunaqangi hatto zavodda ham misol uchun to'rtta beshta bo'lsin deyilyapti ana shu maktab yanida e? e, ham uchta to'rtta ana shu xususiy maktablar xususiy e, yoki davlat xususiy sheriklik asosidagi jarayonlar amalga oshirilsa hech bo'lmasa yaqinroq qishloqda yaqinroq mahalla boshqa yo'li yo'q ekan yechimini boshqa yo'li yo'q ekan haligi nima qilib keyin haligi maktabgacha ta'lim muassasasi a borib turab maktabni direktoriga haligi men aytayotgan maktablarni direktori og'ayni ha bu sizda ikki yil avval misol uchun besh yuzta bola o'qigan ekan ikki yuzta bola qolibdi qolgan uch yuztasi xususiy maktablarga ki o'tib ketibdiyu sizni nima keragingiz bor sizni yopamiz og'ayini undan ko'ra sizni ham o'zingizni ham xususiy maktabga yoki davlat xususiy maktabiga aylantirab qo'ya qolamiz deydigan sharoitni yaratolmasak haliginda keyin haqiqiy sifatga erishamiz ekan degan fikrga kelyapmiz ki, ko'ryapmiz eshityapmiz guvoh bo'lyapmiz o'sha malaka oshirishdan yaxshi ball bilan qayta olmagan o'qituvchilar ham faoliyatini davom ettiryapti mana o'zingiz aytdingiz keskin choralarni qo'llashimiz kerak deb ya'ni mana shu keskin chora bilan sifatsiz o'qituvchilarni ishdan olish kerakdir ularni maoshini pasaytirgandan ko'ra mana malaka oshirishdan testdan yaxshi o'ta olmagan o'qituvchilar ham ko'ryapmiz guvoh bo'lyapmiz ayrim maktablarda deya olmaymiz ko'p maktablarda bu malaka oshirishda yaxshi ball bilan qayta olmagan o'qituvchilar faoliyatini har doimgidek davom doang ettirishyapti -şey bunga qanaqa choralar qo'llanilgan qonunchilikda mana endi sizga bitta charosxon bitta misol tariqasida aytamanda kadrlar masalasida bilasizmi kadrlar masalasida mana qancha takliflar kirityapmiz yana men hozir takliflar tayyorlab qo'yganman oliy ta'lim vazirligiga ham uh, vazirlar mahkamasiga yani, ham takliflar uh, tayyorlaganmiz hozir uh, senat rahbariyati bilan kelishib ularni ham chiqazmoqchimiz kadrlar tayyorlash masalasi mana hozir shu yuqorida ham yani aytgan edik yetarliligi yetarliligi masalan biz hozir ko'p mutaxassislar bilan o'zimizni senatdagi a'zolari bilan chunki u yerda ham professorlar doktor nauklari ko'p yillik o'qituvchilarimiz bor ekspertlarimiz bor ular bilan fikrlashib turamiz o'shalarni ham fikrlari shunday o'qituvchi tayyorlashda masalan umuman kontrakt degan narsani yo'q qilish kerak o'qituvchi tayyorlashda umuman davlat nimasiga grantiga olish kerak davlat granti asosida o'qish kerak bu bizni fikrimiz ekspertlarni bu bo'yicha hozir davlat rahbariyatiga ham takliflarimizni tayyorlayapmiz keskin konkurent uh, muhitini yaratish kerak bu yerda bular kontraktga emas bularni davlat granti degani nima degani davlat granti degani davlatni zakazi degani davlat buyurtmasi asosida tayorlanishi kerak o'qituvchilar hamma o'qituvchilar haligilarni agarda biz hozir shunga erisha olsak ana shu pedagogika muassasalarida boshqa joylarda pedagoglarni o'qituvchilarni tayyorlashdi grantga olib turib keyin uni sen talabga javob bermayapsan sen ketasan ikkinchi kursda qolasan yo kursda qolasan yoki sen diplom защита qil olmaysan keyingi yilga qolasan deydigan bemalol a bo'lmasam hozir sharoit qanaqa hozir ilojini boricha tezroqda yumaloq yostiq qilib tayyorlansada nimaga jo'natilsa o'shanda ham yetmay turibdi bilasiz hmm. mana hozir maktabgacha ta'lim muassasasida men e, sizga misol qilib aytmoqchi bo'lgan narsa hali boshida viloyat markazidagi maktabgacha shunday markazda hokimiyatni sal narirog'idagi maktabgacha ta'lim muassasasidamiz ikkinchi etajda nima dars beryapti o'sha i̇şte tarbiyachi oliy ma'lumotli nima pastda endi hozir majburiyat bo'yicha bilasiz olti yarim yoshdan yetti yoshgacha bo'lgan olti yoshdan yetti yoshgacha bo'lgan bolalarni majburiy maktabgacha maktabga tayyorlash kurslari tashkil qilinyapti ko'chada yurgan bolalarni ham olib kelib o'qityapti haligi qizimiz endi maktabgacha ta'lim muassasasi vazirligi maxsus dastur ishlab chiqazib hamma nimalarga bergan kirdik haligi внезапной deydiyu rus tilida haligi dabdurustdan dabdurustdan o'rganishlar qilamizda haligi o'rganishlar jarayonida dabdurustdan kirdik komissiya o'rganyapmiz endi unga ham kirdik bunga haligida kirsangiz bitta ikkita tilda gapiryapti haligi maktabga bormagan bolalar hali matematikadan karrani misollarda yechib beryapti haligi pastda birinchi etajda haligi sinf qilib qo'ygan ko'chada yurgan bolalarni maktabga tayyorlash uchun o'sha yerda sinf qilib birinchidan uni sharoitini aytsangiz doskasi zo'rg'a turibdi uni yozadigan bir meli ham nimasini ham ko'zingiz tushmaydi kirib turib haligi bitta qizni qo'yib qo'ygan qayerda o'qigansaz falon kollejni bitirganman darajasi endi o'zizga ayon tushuntirishimi keragi savol berdik bitta ikkita nima qildik iymanib nima qilishdan işte, boshqa nima yo'q nima deydi javob yo'q qani dastur vazirlar maktabgacha ta'lim vazirligidan berilgan dastur qani deb so'radik bir narsa shkaflar tagidan nimadan haligi chang bosib yotgan unali dastur bo'yicha tayyorlash haqida umuman tasavvur ta ham yo'q mana sizga yuqorida bo'layotgan talab nimada uni pastdagi eng quyi uquy bu'i emas viloyat markazidagi shahardagi ta, maktabgacha ta'lim muassasasidagi holatni aytyapman tushuntiryapman fikr hali kadrlar masalasini biz hal qilmasak kadrlarimiz endi haligi joyda nima bo'ladigan bo'lsa tasavvur qiling sizga o'xshagan misol uchun ko'zinizda yonib turgan o'zini ishiga nima qilib turgan salohiyatli kuchli nima bo'ladigan bo'lsa qani menga dastur deydi nimaga doska bunday turibdi deydi menga munday bunday qilib berasan deydi bog'cha mudiriga ham aytadi rayondi mudiriga ham aytadi to'g'rimi menga ko'rdik ham uni ko'rdik ham обaо deymizu endi ob, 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 oblast e, nimasini anaqasi xalq e, ta'limini boshqarmasini rahbari bilan bordik kirsak dars o'tyapti qizimiz sizga o'xshagan qiz nimadan itdan informatsion axborot ah, ah, texnologiyalaridan axborot ah, texnologiyaidan o'tyapti kirdimda qarasam notbuk turibdi e elektron doska nima elektron doska ishlamayapti dedim ya'ni de dostka yozyapti elektron doskaga chiqazolmayman olmayman da, da, dedi domla dedi nimani bu ham bitta viloyat markazidagi maktabdagi bola ekan nimga chiqazolmaysiz desam internet tezlik ko'tarmaydi dedi qanaqa qilib internetda nima qilyapsiz desam noutbukda o'zimni fleshkamda fleshkani notbuk o'zini internet fleshkasini olib kelib nimaga ulab notbukdan nima qilib bolalarga chiqazib berib doskaga melda yozib beryapti elektronniy doska turibdi mana sizga misol haligi halijada de, nima deydi xalq ta'limi vaziri o'zicha nima qildida meni oldimda o'zini e, kechirasiz xalq ta'limi boshqarmasini boshlig'i viloyatni boshlig'i haqida gapiryapman o'zini de. ko'rsatdida nimaga elektron doskani ishlatmaysiz nima saviyangiz yetmaydi bunday bunday desa siz avval bunga nimani yetkazib qo'ring menga dedi nimaga dedi men dedi buni noutbuk o'zini noutbukini olib kelib o'zi fleshka olib kelib o'zini nimasida ishlayapti mana yonib turibdi hali o'qituvchi siz dedim bu qizga oshiqcha gapirmaysiz dedi to'g'ri aytayapti dedi internetni tezligiga to'g'rlab qo'ying dedi keyin bu elektron dostkaga uni подключать qilib keyin ishlatadi dedi qanaqa qilib hozir eplab qilyaptikan bu dedi lekin bilimi salohiyati ko'rinib turibdi tü. savol bersangiz nima qilsangiz matematika bo'ladimi it bo'yicha e, bo'ladimi и bolalarni ham shunday yonib turibdi haligi tü. darsga nimaga ishtiyoqi bilan demoqchi bo'layotganim nimada juda gap katta agarda o'sha davlat rahbarini ham nimasi kadrlarda deyaptilaru kadrlar bo'ladigan bo'lsa maktabni direktoridan maktabni direktori o'zi ariza yozib bo'shab chiqib ketadi chunki o'nta mana buaqa o'qituvchi bo'ladigan bo'lsa qani menga internet qani menga nima qani menga tezlik qani menga elektron doska nimaga bu ajratilgan manabu mablag' qani nimaga menga elektron doska qo'yilib bermayapti to'g'rimi yo bo'lmasam nimaga internetni tezligi mana bunchaga past deb talab qilib beradigan bo'lsa maktabni direktori o'zi salohiyati yetmayotganini tushunib o'zi ariza yozib uib ketadi yoki u xalq ta'limi boshqarmasini boshlig'i o'sha yuqoridagi malaka oshirish masalasiga qaytadigan bo'lsak aytib o'tganimdek o'sha yaxshi ball bilan qaytaolmagan o'qituvchi keskin chora qanday ko'riladi ya'ni ishdan bo'shatish holati ko'zda tutilganmi qonunchiligimizda yoki faqatgina ogohlantirish bilan cheklanadimi endi bir qator bosqichlari bor endi birinchi navbatda bu albatta moddiy moddiy ya'ni har xil stavkasini pasaytirish maoshlarini nima mukofotlarini kamaytirish ustamalarni kamaytirish to'g'rimi yoki olib tashlash orqali maoshini kamaytirish va hokazo choralar ko'riladi undan keyin albatta dabdurstalishdan olinmaydi to'g'rimi yoki boshqa ishga o'tkaziladi yangi boshqa ishga o'tkazilgandan keyin o'z öz o'zidan bu maoshi past haligi ustamasi past mukofotipast salohiyati uni ham bepulol javob bermaydigan bo'lsa albatta sekin sekin borib unga sayfsan boshqa berilib oxiri ishdan bo'shatiladi boshqa imkon chunki u bosqichlari hammasi o'sha nizomlarda ko'zda tutilgan tushunarli tanlangan va saralangan yoshlar el yurt umidi jamg'armasi orqali chet elga o'qishga yuboriladi va qonunchilikda qarorga asosan ular qaytib kelib davlatga besh yildan uch yilgacha uch yildan besh yilgacha shartli ishlab berish berishi şey kerak bu qanday uh, amalga oshirilyapti hamma ham, -ham kelib ana shunday uch yil majburan ishlab beryaptimi yoki o'sha yerda qolib ketishyaptimi mana shu yo'nalishda sharofxon to'g'risini aytishimiz kerak el yurt umidi jamg'armasi ham keskin nimasini o'zgartirish kerak e, keskin faoliyatini uh -huh. nizomlar qarorlar farmonlar juda mukammal yozilgan yani. juda u yerda ko'p narsalar juda ko'p maqsadlar e, yo'lga qo'yilgan amalga oshirilishi lekin bevosita faoliyati nuqtai nazaridan aytadigan bo'lsak to'g'risini aytish kerak talaba uchun xorijga o'qishga ketayotgan talabalar uchun bu turistik sayohat bo'lmasligi kerakda mayli borib masalan men o'zim necha yillar davomida davlat boshqaruv akademiyasida ishlagan jarayonimda bolalarni talabalarimizni tinglovchilarimizni xorijiy yaponiyadan tortib amerikagacha ya yevropadan tortib aytaylik turkiyagacha nimalarga olib borganmiz ishlab chiqarish bilan tanishtirganmiz boshqa qilgan o'sha ishlab chiqarish bilan programma dasturlar doirasida da, o'sha yerda misol uchun turistik nimalar ham qilishgan misol uchun sayohatlarga chiqqanmiz o'sha yerdagi madaniyat madaniy obyektlariga yoki tarixiy obyektlarga borib boshqa nimalar qilingan mayli uni orasida qilish mumkindir lekin borib bu yerda ham o'rganish mumkin internetdan ham olib qo'yishi mumkin bo'lgan ma'lumotni u yerdagi mutaxassislardan eshitib işte, ma'ruzasiga kirib boringki yoki yani, o'sha yerda ko'rib yuribsada yürüp, yurib yurib e, turistik nimasini aylanib aylanib kelishi masalan menga maqsadga muvofiq emas deb hisoblayman el yurt umidi jamg'armasini tuzishdan maqsad birinchi navbatda u yerdagi bolalar o'sha grantda o'sha nafaqat u yerda bolalar u yerda ilmiy tadqiqotlar olib borayotgan oliy ta'limdan keyingi mutaxassislar ham ko'zda tutilgan asosan to'g'rimi xorijiy mutaxassislar bilan birga qo'shma loyihalar qo'shma tadqiqotlar qo'shma e, ishlanmalar ishlashi uchun dissertatsiyalar tayyorlash uchun maqsad asosiy maqsad haligilarga erishilgan darajadagi bolalarnigina keyin jo'natish kerak men uchtaqil fikrdaman marhamat masalan mana kuni kecha matematika institutini direktori bilan suhbatimizda ham aytdi e'tibor bering dedi o'rganing dedi el umidi bo'yicha ketayotgan bolalar nechi foiznikin matematika bo'yicha fizika bo'yicha ximiya bo'yicha meditsina bo'yicha buyog'ida yurisprudensiya bo'yicha menejment bo'yicha iqtisod bo'yicha yoki filologiya til o'rganish boshqa tilni shu yerda ham o'rgansa bo'ladi hozir zamon shunaqa yonoto'grimi gapi to'g'ri nima qilish uchun nima deydi lekin biz qayta qayta xorij tajribasi deb takrorlaymiz marhamat xorij tajribasini mana shu yerda ham masalan til nuqtai nazaridan lekin xorijga borgandan keyin ani matematika institutini direktorini takliflari bizni qancha qancha chet eldagi olimlar bilan aloqalarimiz bor o'sha yerdagi bolalarni jo'nataylik o'shalar bilan qo'shma dissertatsiya tayyorlasin u yerdagi mutaxassis bilan birga birga tadqiqot o'tkazsin uni tadqiqotida to'g'rimi noto'g'rimi chunki biz unga pul to'layapmiz davlat byudjeti hisobidan ketyapti nima davlat buyurtmasi to'g'risini aytganimizda davlat buyurtmasi bo'yicha ketgandan keyin u davlatga o'sha millatga u samara berishi kerak uni turizm uchun pul to'lanayotgani yo'qku to'g'rimi noto'g'rimi yoki murakkab bir haligi meditsina tadqiqoti kuchlik operatsiya yoki kuchlik bir dori darmon vositasini o'rganish bo'yicha o'sha grantga qo'shiliba o'sha yerga el yurt umididan ketsin o'sha yerda borib ana manabu nimani aytyapmizku vaksinani misol uchun to'g'rimi noto'g'rimi haligi mu mutaxassis o'sha yerda bir yilmi ikki yilmi qarshi emasmiz qancha uch yilmi hattoki o'tirib haligi tadqiqotni olib borsin dissertatsiya yozsin haligi tadqiqotini natijasini keyin o'zbekistonda joriy qilsin yoki murakkab texnologiya qaysidir zavod mana qanaqangi nimalar bo'lyadi mana kuni kecha kuni kecha davlat rahbari xabaringiz bor navoiyda bo'lgan birinchi quyosh uh, elektr stansiyasi qani endi quyosh elektr stansiyasi bo'yicha el yurt umidi jamg'armasida borayotgan mutaxassislarimiz qani ana shu emirat bo'ladimi birlashgan arablar amirligi bo'ladimi saudiya arabistoni bo'ladimi yevropa germaniya bo'ladimi o'shalar bilan qo'shma loyihalarga qo'shilishib men o'zbekistonda ana shu ularni nimasiemas endi u yerni mutaxassis emas o'zimizni mutaxassis bo'lib men kelgusida quyosh elektr stansiyasini yaratish bo'yicha ana shu loyihada o'qib mana bu dissertatsiyani yoqlab mana bu ishlanmani ishlab iş, e, tugatib nima qilib kelaman desam mana bu loyihalarga qaratishimiz kerak masalan meni fikrim el yurt umidi jamg'armasini asosiy a u boshqa yo'nalishlarda men kamsitmoqchi emasman filologiyani yoki til o'rganishini lekin tilni o'rganib aytaylik o'zini amaliyotini sinab kelish uchun angliyaga misol ingliz tilini o'rgangan yok nemis tilini o'rgangan bo'lsa germaniyada nima bir oy yarim oy nima bo'lib tilini birorta nimada an qilib kelishi yetarlida tilni shu yerda ham o'rgansa bo'laeradi ung uchun davlat byudjetlaridan millionlab sarflab hozir yillab uni u yerda yurishini keragi yo'q men shunday fikrdaman mana sog'liqni saqlash masalalari bilan bevosita faoliyatingiz bog'liq aynan bugun o'zbekistonda sog'liqni saqlash tizimi qanday qurollangan qurollanganlik darajasi deysizda mana yana men mubolag'a qilmoqchi emasman rahbariyatni mana keyingi paytlardagi man bu izlanishlardan xabaringiz bor mana yillar davomida mana mustaqillik yillari davomida sizlar endi undan avvalgi jarayonni <laughs> aytmaylik masalan men endi yetmishinchi yillarda o'zim oltmish uchinchi yil bo'ladigan bo'lsam yetmishinchi yillarda bu buyog'ini <laughs> yaxshi bilaman sal murakkabroq operatsiya bo'lsa sal murakkabroqnia bo'lsa moskvaga leningradga edi to'g'risini aytishimiz kerakda nari borsa toshkentga deyilardi misol uchun men o'zim andijonda tug'ilib o'sganman keyin mustaqillik bo'ldi bo'ldida bilasiz endi u yog'ini sizlarga aytishimiz kerak yo'q hindiston germaniya sal murakkab davolanish sal murakkab nimaga asosan nimada haligi bizni o'zbek tilida zo'r gap bor ustani usta qiladigan buni uni asbobi deyiladi ustani usta qiladigan uni yani asbobi ana şey, shu teshasini o'tkirligi yoki nimasini boshqa arrasini yaxshiligi va hokazo chunki o'tmas arra bo'ladigan bo'lsa har qancha usta bo'lsa ham o'tmaydida u nimasi tushuntir aman shuning uchun hozir texnologiya bo'yicha şey, gapni gapirganingizga aytyapman savol berganingizga mana keyingi paytlarda rahbariyatni juda katta tashabbusi bilan hatto o'zimizda kuchli kardiologik markazlar tashkil qilindi hatto qashqadaryoda tasavvur qiling qashqadaryoda yurak operatsiyalari o'tkaziladi degan narsaga ishonganmizmi o'ylaganmizmi xorazmda transplantatsiya organlarni transplantatsiyasi bo'ladi degan narsani tasavvurimizga sig'dirganmizmi urgancshda misol uchun to'g'ri gapni gapirish kerakda shuning uchun to'g'ri nimani uh, aytishimiz kerak texnologiya nuqtai nazaridan keskin o'zgarishlar bo'ldi keskin texnologik qurollantirish bo'yicha ana shu tez yordamdan tortib ana shu sobal mashinalarni keltirilyapti mana hozir mana damasda nima qilib qo'ygan edik hozir damasdan butunicha qaytish masalasi qo'yilyapti tez yordamga chunki damasni uni silkishi undagi sharoit uni torligi boshqasi nimaga javob bermasligi uchun anshu sobl texnikasini davlat rahbari o'zlari video selektorni o'zida o'sha yonida o'tirgan edik to'g'ridan to'g'ri topshiriq berdilar mana yani buncha сobolni olib en kelib eng chekka eng qiynalgan hududlarga berasanlar degan bosh vazirga topshiriqni berdilar bu e, masala bo'yicha juda katta imkoniyatlar qilinyapti budjet doirasida ham homiylar doirasida ham tadbirkorlarni jalb qilish orqali ham xorijiy investitsiyalarni grantlarni jalb qilish orqali ham juda katta imkoniyatlarni amalga oshirilyapti lekin baribir aytishimiz kerak hali talabdan hali standartlardan juda uzoqmiz juda uzoqmiz nisbatan juda katta siljishlar bo'lgan taqdirda ham hali standartlarga xalqaro standartlarga rivojlangan davlatlar standartlariga yetishimiz bo'yicha texnik texnologik nuqtai nazardan meditsinada hali juda ko'p oqsoqliklar bor juda ko'p qolohliklar bor <laughs> mana kuni kecha o'sha video selektor <laughs> yig'ilishida ham sog'liqni saqlash vazirligini mutasaddi sh it bo'yicha o'rinbosari <laughs> gapirdi bilasizmi hozir nima deydi дистанционный haligi masofaviy masofaviy tibbiy xizmat ko'rsatish masalasi oddiy bitta bulleten olish uchun ham spravka olish uchun ham yoki retsept olish uchun ham borib doktorni o'chirib turib boshqa qilib qog'ozda yozib shuni uyda o'tirib kompyuterdan nimadan olib qo'yibyborish masalasi shunga kompyuter yo'q shunga bog'lanish yo'q misol uchun joylarda bulban hududlarimizda tushuntiryapman o'sha jarayonlarni ko'rib aytyapman ayt men o'zim keyin taklif qilmoqchiman chunki men bank moliya sohasida ko'p yillar ishlaganman bilasizmi banklarda mana man moliya sohalarida mana bu har xil boshqa tashkilotlarda vazirliklarda ham o'yin o'ynab nechta nechta yuzlab kompyuterlarda xodimlar haligi nimalar yosh yosh o'yin o'ynab nima qilib bekor yotibdi men aytdim qancha desam ellik mingdan ortiq kompyuter kerak deyapti hozir respublika bo'yicha tasavvur qiling meditsina sohasiga ellik mingta kompyuterda hozir endi mayli zamonaviy qilib boshqa lekin u yerda murakkab nima haqida gap ketmayaptiyu excel yoki haligi poverpoint nimalarida ishlash haqida gap ketmayaptiku to'g'rimi oddiy retsept yozish balkim o'shalarni hammasidan olib turib senga to'g'rimi ular o'ziga qo'yib ham olaveradi ularni imkoniyatlari ham moliyaviy imkoniyatlari ham keng balkim o'shani tibbiyot sohasiga ajratib berganimiz ma'qul bo'ladigan hozir men takliflarni ham tayyorlayapman misol uchun chunki birdaniga bir yil yarim yil ichida ellik mingdan oshiq kompyuterni hududlarga nimalarga yetkazib berish o'zi bo'ladigan holat emas mana butun dunyoda hozir pandemiya jarayoni va eng og'ir vaziyatlarda shifoxonalarda xizmat qilgan shifokorlar va bemorlarga xizmat ko'rsatib aynan o'sha kasallik ya'ni koronavirus bilan kasallanib vafot etgan shifokorlarga ikki yuz ellik million so'm pul berilishi kerak bo'ladi oilasiga va bu pullar prezidentimiz qaror qilganlar davlat rahbari qarori joylargacha yetib bormayapti bunga qanday munosabat bildirasiz ya'ni o'sha ikki yuz ellik million so'm oilasigacha yetib kelmaganligi ayollari masalan murojaat kelib tushdi bir erkak vafot etgan va uning ayoli uchta bolasi bilan qolgan unga ikki yuz ellik million so'm pul berilmagan haligacha bunga nima sabab joylargacha yetib bormayapti mablag'lar iqtisod iqtisodchi sifatida siz nima deya olasiz qanday albatta salbiy qarima albatta juda yam salbiy qarima bu holatlarda agarda ana shu nima bo'ladigan bo'lsa ijtimoiy tarmoqlarda aytyapmanku bizda sizlardan olamiz ma'lumotlarni agarda nima qiladigan bo'lsak darhol biz nazoratga olamiz qayerda qanday nima bo'layotgan uni ulgurganimiz bor ulgurmaganimiz bor <laughs> to'g'risini aytishim kerak agarda shunday ma'lumotlar <laughs> bo'ladigan bo'lsa marhamat bizga yetkazib berishinglarni so'ragan bo'lardim o'sha jonibek orqalimi boshqalar orqalimi chunki judayam salbiy holat bu nimaga deganda odam o'zini jonini fido qilib o'sha sohada mana rahbariyatni gapini bilasiz birinchi kunlarda siz bilan biz borayotganimiz yo'q o'sha kasallarni ustiga mana shular boryapti bularga hamma sharoitni yaratib berlaring agar o'zlari kasal yuqib qoladigan bo'lsa boshqa bo'ladigan bo'lsa bularga ikki barobar uch barobardan to'lovlar masalasini e, belgilab qo'yilgan bekorga belgilamaya endi shuni ham loqaydlik qilib bilasizmi mana şe... shu <sighs> men möne... sohada ishlayotganimda işte bir narsani guvohi bo'ldim ana shu ta'lim sohasida s maktabgacha ta'lim bo'ladimi maktab bo'ladimi oliy ta'limda ham bir narsani tashkil qilish bo'ladigan bo'lsa ozgina korrupsiyasi bo'lsa tanish bilishchiligi bo'lsa o'zini bir interes deydiyu nima ingliz tilida deydi biz misol uchun manfaati bo'lsa darhol bo'ladi darhol tashkil bo'ladi interesi bo'lmaydigan bo'lsa o'zini qiziqishi manfaatdorligi bo'lmasa qolib ketaveroadi hali soha mana shu mutasaddilarni men nimaga oylik olyapman nimaga bu kresloda yoki bu stolni egallab o'tiribman tushuntira oyaman degan mas'uliyatni yo'qligini oqibati hozir siz aytayotgan masala ana shu hokim ana shu vazir yoki vazirlikni vakili yoki shu hokimiyatni xodimi mutasaddisi loqaytdligini natijasi qanday qilib odam vafot qilsada unga berilishi kerak bo'lgan mablag'ni nima qilinsada bermasa agarda ana shu narsadan ana shu oilanii vakili o'n protsentini olasan desin sekundda yetkazib kelib beradi misol tariqasida men tovba qildim nima qilishmasku shu narsani guvohi bo'lib qolyapmizda mana shu jarayonlarni o'rganganimizda shu narsani guvohi bo'lib qolyapmiz bu korrupsiya bu nima haligi ich ichiga nimasiga singib ketganligini loqaydlik odamlarimizni juda ko'p holatlarda bir baribir ba'zi bir mutasaddilarni nimasiga singib ketganligini guvohi bo'lib qolyapmiz xuddi shunga o'xshash mana shu mana tashkil qilish masalalarida ham mana oddiy misol xorijdan o'qish o'qishni ko'chirish masalasi bitta mutaxassislikdan ikkinchi mutaxassislikka ko'chirish masalalari qancha o'sha mutasaddilar bilan olishamiz bilasizmi o'nlab yuzlab odamlar bizga senatga xat yozishadi men o'qishimni ko'chira olmayapman xorijga o'qishga kirib qo'ygan edim nima qila olmayapman hey musulmon pul to'layman deyapti kerak bo'lsa oshiqroq pulini qilib qo'ygin to'lovini qilib qo'yginda nima qil yo'q qilmaydi yillar davomida men o'zim o'sha sohada ishlagan odam sifatida bilaman ozgina shapkasini bersa ozgina nimasini bersa отkatini bersa darhol o'qish ko'chirilgan darhol o'qishni hal bo'lgan bilasizmi men bitta o'zimizni qo'mita a'zoyimiz nechi yillik professor odamni tavsiyasi bilan o'rgandim oliy ta'limda misol hozir balki mavzudan sal chetga chiqib ketayotgandim savolingizdan aytib ketmoqchiman mana manau holatlarnida o'rganganimda shu narsani ko'rdim keyingi o'n yillarana где то adashmasam ikki ming to'qqizdan ikki ming o'n to'qqizgachamikan o'rgandik yo ikki e ming e sakkizdan ikki ming o'n sakkizgachamiki o'rgandik o'n yilda o'rganganimizda test markazidan o'tib masalan yuzta bola qabul qilinayotgan bo'lsa o'sha bolalarni bitirib chiqishi bir yuz o'ttiztagacha yetyapti yuz mingta bola qabul qilingan bo'lsa misol uchun bir yuz o'ttiz mingtagacha qabul qilingan haligi odam aytdi odiljon karimovich dedi Bu o'ylab ko'ring dedi butun dunyoda dedi yuzta bola o'qishga kirsa masalan bitta bitta institutga kamida bitta ikkitasi kasal bo'ladi pul to'la olmaydi imkoniyati bo'lmaydi oilaviy sharoiti ko'tarmay qoladi va hokazo haligini yuzta emas где то to'qsonta saksonta to'g'rimi bitiradi a bizda bo'lsa yuzta kelib bir yuz o'ttizta bitiryapti qaydan kelyapti bu o'ttizta misol uchun bir yuz o'ttiztagacha chiqib ketgan holatlar bo'lgan mana sizga ahvolni qarang ko'ryapsizmi ya'ni ozgina atkadi bor ozgina tanish bilishi bor darrovda ko'chirish qilavergan endi bu yogdan davlat rahbari kelib buni qatda nazoratga olib qo'ysa haligi mutasaddilarga endi u оtкат yo'q u nima yo'q nima deydi interes yo'q haligini natijasida haligi soha o'lib yotibdi hozirgi mana shu mana shu narsa ham hozirgi mana aytayotganinizshu ikki yuz ellik million so'mni berish masalasi ham qo'lingga beramiz bir o'n million desa darhol yechib beradi haligi mutasaddi bu qo'pol bir jumlani esga soldiradi ya'ni ishi bitta eshagi loydan o'tdi deganday eshitiladida bu hmm. narsa ya'ni bu sog'liqni saqlash tizimiga bo'lgan Şu ishonchni so'ndirishiga olib keladiku bu, bu aynan mana shu chunki bizda hali pandemiya davom etyapti hali bilmaymiz oldinda bizni nimalar kutayotganini balki yana mana shunaqa shifokorlarni jonbozligi e, kerak bo'lar balki yana bizga hali shunaqa og'ir paytlar endi ko'rsatmasinu shunaqa narsa bo'lgan payti shifokorlar ishonisharmikan yana o'sha pullar bizga beriladimi yo'qmi buni bilishmagan holda juda to'g'ri bu tizimga bo'lgan ishonchsizlikni uyg'otadi deb o'ylayman nafaqat tizim nafaqat tizim bilasizmi birinchi e, prezidentimizni bir gaplari bor edi bu to'qsoninchi yillardagi gap e, bir majlisda gapirganda televizorda e, ko'rgan edim qaysidir joyda bitta gai xodimi odamni to'g'rima to'g'ri ketayotgan odamni yo'lini to'sib mashinasini to'sib pora talab qilsa haligi pora bergan odam meni ayblaydi degandilar birinchi prezidentda de, o'sha işte to'qsoninchi yillarda gap mana shunaqa siyosat qilib qo'yishdi mana bu gai mana qilib mendan to'g'ri ketyapsam ham nima qilib pora oldi deb meni ayblab ketadi degandilar mana davlatimiz rahbarini gaplari bor siyosatga xiyonat deb ko'p gapiradilar olib borilayotgan mana bu siyosatga mana bu nimaga mana bunaqa xiyonatlar bo'lishi albatta bu nafaqat siz aytgandak tizimga ishonchdi butun siyosatga ishonchni susaytiradi bu juda yam salbiy holatlar shuning uchun mana hozir mana xabaringiz bor korrupsiyaga qarshi kurash agentligi qator qator strukturalar qator qator nimalar nazorat mexanizmlari yo'lga qo'yilyapti lekin juda qiyin bo'lyapti to'g'risini juda to'g'ri fikrda aytyapsiz juda qiyin bo'lyapti mana shu yetimni haqini eytishdan tortib men hali bu masalalarga to'xtalganim yo'q anshu maktabgacha ta'lim muassasasidagi o'g'irlar haqida hozir to'xtaldim maktab haqidagi nimani ham bilasiz endi to'g'rimi noto'g'rimi nogironlar masalasini gapirsam voy bu yerda bo'layotgan qing'irliklar o'g'irliklar ko'zi ojizlarni nogiron odamlarni hisobidan bizda o'zbekistonda inson omili bo'lganligi sababli sabablidir balki chunki biz xorij tajribasi deb takror takror aytamiz bizni qonunlarimiz mukammal ishlab chiqilgan va unga amal qilishga kelganda ko'pchilik oqsaydi oddiy fuqarolardan tortib oddiy misol ko'chada ketayotganingizda ki ko'chaga chiqindi tashlaganingizda uning ham aslida javobgarligi bor lekin javobgarlikka tortish masalasiga kelganda ozgina inson omili ko'proq ishtirok etayotganligi sabab bo'lmaydimi bunga aynan o'zingiz aytganingizdek qonunlar mukammal ishlab chiqilgan lekin unga amal qilishga kelganda inson omili bor nima deb o'ylaysiz shunga juda to'g'ri fikrda aytyapsiz men yana ham qo'shimcha qilib aytgan bo'lar edim bilasizmi bizda yana ham avvalgi rahbarlarimizga qaytsak bu sharof rashidovich Rashidovda bir so'zlari bo'lardi endi ana shu yetmishinchi yillardagi paxtada qurg'oqchiliklar nimalar ko'p bo'lardi, bo'lardiku dehqonchilikda o'sha yerda bir so'zlar bo'lardi katta qishiyor qilib yozib ham qo'yilardi sharof rashidov rashidov so'zi deb suv toshqindan ham qurg'oqchilikdan ham zilzilalardan ham turli oqibatlardan ham eng xavflisi bu loqaydlikdir deb yozib qo'yardi ya'ni o'sha rahbariyatni mutasaddilarni o'sha o'zini lavozimiga javob berishi kerak bo'lgan odamlarni loqaydligidan kelib chiqar ekan juda ko'p mana shu siyosatga ishonchsizlik siyosatga xiyonat masalalari shundan bilasizmi ularni juda poraxo'r deb ham juda jinoyatchi deyish ham e, noto'g'ri bo'ladi ularda ko'proq loqaydlik hali yuqorida aytganimdek o'zi nimaga o'tiribman bu kresloda nimaga men javob berishim kerak nimaga oylik olyapman tushuntira olyapmanmi haligi aytdimku mana ba'zi bir e, e, idoralarga borsangiz o'nlab xodimlar ertadan kechgacha kompyuterda o'yin o'ynab o'yin o'ynab ketadida nimaga o'zim oylik olyapman meni nima maqsadim nima ishlashdan hayotdan yashashdan maqsadim nima deydigan to'g'rimi odamlarni ba'zida uchratib qolasiz demaydigan odamlar shunga o'xshash mana bu holatlarni ham aksariyatini hozirgi nimada shu loqatlik ya'ni o'ziga bir manfaat bo'lmaydigan bo'lsa u siz ham oyligini olib o'tiribdi u siz ham ishi ketyapti u siz ham yuribdi misol uchun deb haligi loqatligini natijasida juda katta kamchiliklar kelib chiqayotganligini mana shu sog'liqni saqlash sohasida ham maktab sohasida ham maktabgacha ta'lim sohasida ham oliy ta'limda tə. ham mana shu narsalarni masalan o'zim shunaqangi fikrga kelyapman balki qaysidir jihatdan kimdir qo'shilar kimdir qo'shilmas bu fikrimga lekin mana shu loqaytligini oldini olmasak haligi e, keskin haligi yuqorida aytganingizdek ularni attestatsiya qilish bo'ladimi e, imtihondan o'tkazish bo'ladimi e, ularni e, ishdan bo'shatish bo'ladimi e, supurib tashlash kerak bo'ladi holatlarini amalga oshirish bilan birgalikda parallel ravishda bu buoda raqobat muhitini u to'xta men agar shuni hozir ikki yuz ellik million so'mda bir soat kechiktiradigan bo'lsam berish muddatini belgilab qo'yilgan hammasi uch kunni ichida misol uchun yetkazib berish kerak uch kunu bir soat bo'ladigan bo'lsa men mana buncha shtraf to'layman yo ishdan ketaman o'rnimga ana odam keladi degan mana bu miyasida fikr bo'lmaydigan bo'lsa u lohatligiucha o'tiraverar ekan u shunaqa fikrga keldi shuning uchun raqobat muhitini keskin oshirish kerak ekan и manfaatdorlik muhitini keskin oshirish kerak ekan aynan fan ta'lim va sog'liqni saqlash tizimida xorij mamlakatlari o'zbekistondan nimalarni o'rganishi kerak deb o'ylaysiz xorij davlatlari o'zbekistondan nimani o'rganishi kerak o'rganishi kerak bo'lgan narsalar haqida yoki hali biz u darajaga yetib kelmadikmi xorij davlatlari emas masalan men mə, amerikada o'qigan odam sifatida gollandiyada o'qigan angliyada o'qigan odam sifatida yaponiyada o'qigan odam sifatida o'zim borib o'qigan bevosita odam sifatida ular bizdan juda ko'p narsani o'rganishi kerak juda ko'p narsani o'rganish kerak masalan bizdagi odamlarimizdagi ana shu ilm fanga bo'lgan bir sadoqatni ilm fanga bo'lgan ruh ruhiyatidagi bo'lgan ichki bir salohiyatni qiziqishni o'rganish kerak bilasizmi men bir sovuq paytida bir uchrashuv qilishga to'g'ri keldi bir qishloqdagi maktabda adashmasam yettinchi yo sakkizinchi sinf bolalar edi hali joyda gapiryapman e, gapni orasida har xil цитатаlar ishlatishga to'g'ri keldi ingliz tilida rus tilida цитатаlar ishlatdim keyin nima qildim e, uchrashuvi hali sakkizinchi sinf bolalar adashmasam e, besh oltitasi chiqib kutib turishibdi a yani, direktorlar boshqalar kuzatishyapti sezib turibman nimadir deyishmoqchi keyin yigitlar dedim qizlar dedim bir narsa demoqchimi sizlar menga yana gapinglar bormi ded bo'masam bir ikki soat gaplashdik dedim agar mumkin bo'lsa mana shunaqa tillarni mana shunaqa nimalarni o'rganishimiz uchun mana shunaqa masalan matematikadan gapirdim oz fizikadan har xil o'zim bilgan nimalar bo'yicha maktabku endi qanday nima qilishimiz kerak o'sha nimalaringizni aytib bera olmaysizmi hayot yo'lingizni boshqani tushunasizmi bu narsa hech qayerda yo'q bu narsani yaponiyada ham ko'rmaysiz bu narsani amerikada ham ko'rmaysiz misol uchun ular bizdan mana shu millatimizni mana shu jihatlarini o'rganish kerak o'zi aksincha deb o'ylayman qolaversa bizni madaniyatimizni bizni umuman agar ilm fan nuqtai nazaridan aytadigan bo'lsangiz bugungi kundagi ilmiy yutuqlarimizni o'zini mana shu hozirgacha uam o'rganib kelishyapti bilasiz ibn sinoda avitsinadan kelib chiqqan bilasizi meditsinasi ham to'g'rimi algebra misol uchun al xorazmiyda <laughs> al jabl al muqobali asaridan kelib chiqqan o'zi nomini o'zi ham hozirgacha o'rganib kelishyapti shuning uchun nimani o'rganish kerak deb aytishimiz emas aksincha bugungi kunda ham o'rganishayotganligini e'tirof etsak to'g'ri bo'lardi deb o'ylayman suhbat uchun sizga tashakkur va bugun o'z jamoasi nomidan mustaqilligimizning o'ttiz yilligi munosabati bilan sizni muborakbod etamiz hamda faoliyatingizga ulkan zafarlar tilab qolamiz eslatib o'tamiz biz oliy majlis senatining fan ta'lim va sog'liqni saqlash masalalari qo'mitasi raisi odiljon iminov bilan suhbatda bo'ldik salomat bo'ling suhbat uchun sizga tashakkur rahmat <laughs>